छन् त्यो गोरख त्यहाँ पनि छ त्यसो खेल होटासम्म पनि छ माइकमा गरेको जस्तो Demek, sınav halk hoca, yaşı 26'da. Murat, sadece bir yer. Aparat da açım oldu. Lakin, bundan 6 yıl aldım, çevre sektör sanat sektörü koyanımızdan beri, nereye taşıyordun bu çevre sektörler, bu mu olacak bu ilgini? Aparat başkalarımız. Çok önce eğer, eğer Tayland, Yaman, Zilo, Zilo, Çevre Sektör Safası'da ölçeğimiz etkiler mağdur yok mu? Çevre Sektör aç şuna bir çevre sektörde okuyan böyle alette. Numan çevre sektörde okuma sektörü aç geldi ama alette kem. Bu zeyen böyle çok belirtici muhakkak bir giriş oldu. Sebebi içki sınırsını düşünemiyor çevre sektörü. Uzun alın, mamonu bu gen, nümelerden yetişilerde, kanka bu gen. Bundan tahminen 8 yıl oldu, 9 yıl oldu namazdan bir okuyan payında. Bitti bitti bir oraya mı anlattın öyle yazıyor? Bitti daha geldi. Vardı, ders yoktu. Keyin bir sefer 500 euro var, bana bir yıl getirdi. Hiç bunu daha gitsem 50 euro. Men qo'liga 500 dollar berib, mana 1 yilga to'lim, men 10 oy o'qiyman. O'zi skidkasi bo'ladimi desam, mana 10 oy to'laganingcha 11-oy tekin o'qiysan degan. Bittada qolganman. Lekin o'sha paytlari men ingliz tilimni kuchaytirish uchun Richterga borardim. Taxminan 3 oy ichida 12 ta Richter almashtirganman. Bilasizlarmi nimaga? Ona tiliga borganim bittada yorib qo'ygan dars o'tish. Lekin ingliz tiliga borganim epira olmagan. Birinchisi epila olmadi, ikkinchisi epila olmadi, uchinchisi epila olmadi, to'rtinchisi epila olmadi, sakkizinchisi epila olmadi, o'n birinchisi epila olmadi, o'n ikkinchisida oxiri qoldi. Man shunda tushunmaganman muammo qayerdaligini. Nimaga bitta odam chotka o'tyapti, qanaqadir fanni, bitta odam rasvo o'tyapti. Bitta emas, o'nta odam rasvo o'tyapti. Keyin tushunib yetdim, Toshkent hududida uchim centrlarga borishni boshlagandan keyin, o'zi bitta normalni o'qituvchi bo'lsa, 9ta normalni o'qituvchi bo'lar ekan. Bu nima degani normalni? U aqli zaif yoki bir narsa degani emas. Dars o'tishga qobiliyati yo'q. Qobiliyati bo'lsa qoidalarni bilmaydi o'tish. Mana shuni tushunib yetdim. Ha, demak o'qituvchi yaxshi dars o'tsa o'quvchi ko'payib ketaverar ekan, o'qituvchi yaxshi dars o'tmasa o'quvchi ko'paymas ekan. Mana shu narsani tushunib yetdim. Keyin oradan ozgina vaqtlar o'tdi. Qaysidir uchim centrga borsam, o'qituvchi zo'r emas. Lekin обслуживание зор қўйган. Шуна бораман, зор кутиб олади, яхши муомила қилади, яхши жойда ўтираман, яхши нарса қиламан. Ўша ерда ўқитувчиси учун бормаганман, ўша учебный центр учун борганман. У ҳам тўлови ойига ўрташа 50 доллар эди. Ҳа, кеч тушуниб етдим, дарс ўтиш ҳам бир нарса экан, хизмат кўрсатиш ҳам бир нарса экан. Иккаласини бирлаштирганда ютиб кетар экан, деб ўйлаб юрсам, кейин орадан вақт ўтди, вақт ўтди. Рекламани ёрib орадиганлари chiqishni boshladi. Bu qanaqa masshtab nimagan? Mani o'zimga taq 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 jo'natishni boshlagan. Chunki o'zim obuchenie sohasida yurganim uchun ko'pchilik bolalar keladi, qaysi uchemsentrni tavsiya qilasiz, qayerga boringlik, u qilinglik, bu qilinglik deb so'raydi. Yiliga o'rtacha aniq bilmayman, 200-300 ta bola so'raydi. 200-300 ta bolani unga bor, bunga bor, unga bor, bunga bor, jo'nataveraman, jo'nataveraman. Har xil o'zimga yoqqan joyga jo'nataveraman. Kundalik holatda so'rayverishadi. Qayerga borsam yaxshi, qayerga borsam yaxshi. Shunda mani o'zimga reklama qilishni boshlashgan odamlar. Sotsiyet bir narsalar qilishadi. Но ораторлар degan tushuncha bor-da biznesda. Siz o'zingizni oratoringizni topib olib, shu oratorni o'ziga reklamani qaratsangiz, u orator boshqa odamlarga yoyib beradi. Boshqa klientlarni sizga jo'natadi. Siz o'zingizni biznesingizda shu oratorlar kimligini topib olishingiz kerak. Masalan, uchimni centrchilar aytaylik, matematikadan tayyorlovchilar, ona tilini tayyorlovchilar, abituriyentlarni sizlarni oratorlinglar bo'lishi mumkin qaysidir maktabni bitiruvchilar bilan ishlayotgan o'qituvchisi yoki zam direktor yoki direktor yoki yaxshi rezultatga erishgan o'tgan yili qaysidir institutga kirgan birinchi kursga kirishgan studentlar. Chunki ulardan so'rashadi qayerga borsa yaxshi deb, yoshlar so'rashadi, tanishlari so'rashadi, xolasi, buvisi, tog'asi, hammasi so'rashadi. Aynan shunaqa odamlarga qilsanglar reklamani yaxshi bo'lar ekan deb tushunib yetganman. Keyin bilsam, bu narsani o'zi kam ekan. Shunchaki bitta odam bilan ishlash yoki faqat yaxshi o'qituvchi bo'lish yoki faqat bitta odam ishxonani zo'r boshqarishi bu kamlik qilar ekan.
ishxona sistematichni ishlashga majbur ekan, agar u 2-chi, 3-chi, 4-chi filialini ochmoqchi bo'lsa. Bundan 2-3 yil oldin tez uchuvchi center ochildi. Qizil emblemalar bilan, strelka o'xshagan, ha, logotipi. Eslasizmi? Chotki ochildi. O'tdi Alisher, o'tdi Ibrohim, o'tdi Gary Thompson, o'tdi na, ula, bula, dars o'tdi. Yortda shotdi dars o'tish. Poytaxtda yortda shashdi dars o'tish. To'lov 450 ming, probni darsi yo'q, pul to'lagandan keyin probniga kiradi. Ey, yortda shashdi. Kegula nima qilishdi? Keyingi filialni ochdi. Chilonzorda integrada. Keyin nima qilishdi? Fitoshokni ochdi. Ochib, ochib, ochib tasha urishdi. Kim biladi hozir? 5ta o'pshi filial ochilgan rezultatni. Hozir nechta filial ishlayapti, kim biladi? 3ta. Nimaga ikkitasi qan? Nimaga? Ha. Sistematichna masadi. Bu degan nima degan? Uni yomon o'qitdimi? Yo, yomon o'qitmadi, hammasi joyida edi. Krutoy o'qituvchilari, krutoy ishchilari 5ta filialga kamlik qilib qo'ydi. Bitta sentr uchun zo'r edi. Ikkita sentr uchun zo'r edi. Lekin 5ta bo'lib qolganda u joyga yordam bersinmi, bu joyga qarasinmi, bu joy muammosini hal qilsinmi, bu joy reklamasi bilan shug'ullansinmi, bu joy darsini o'tsinmi? Eb lay olmadi. Muammo o'tda ishlayotgan ishchilarda emas edi. Muammo filial ochishga sponsorlik qilayotgan, ruxsat berayotgan, strategiyani qarayotgan odamda bo'lgan. Agar u o'qituvchilar o'zi sistematikni dars o'tish kerak bo'lgan sistemani qurib berganda edi. Mana bu upravleniyadagi sotuvchilar oddel prodaji yaxshi ishlaydiganini qo'yib berganda edi va marketing o'sha ketishda davom etganda edi, bu tekis ketardi. O'zi shunaqasi bormi deydi? Bu yerda o'quv markazining shaxsiy o'quv markazlari bormi yoki o'quv markazida ishlaydiganlar qo'lini ko'taringlar. Nechta bor? 1 2 3 4 5 6 yetsa, u yarimdan ko'p shunaqa. Bo'ldi, rahmat. Endi sizlarga bitta savolda o'zi biz o'quv markazi bo'yicha mana hozir taqdimotga kelmiz. Qanaqadir kurs bo'lar ekan. O'zi bu narsa kerakmi? Nega kerak? Вообще nimasi bilan farq qiladi biz ishlayotgan narsamizdan? O'zi foydasi bormi degan narsaga savolga javob topsak. O'zbekiston hududida oboroti eng yaxshi uchuvchi sentrlardan biri. Misol uchun 3 taligini sanab olamizmi? Kim kimlar? Target. Cambridge International, Target, Profi. To'g'ri raqamlar. Lekin bir-biridan bilasizmi? 10 barobar farq qiladigan raqamlar. Profi kuchliroqmi? International kuchliroqmi? Pul oboroti bo'yicha desak, bilasizmi kim katta? Profi, International. Profi, Profi. Profini oboroti yiliga qancha bo'ladi taxminan bilasizmi? Kim biladi? 2,5 milliarddan 3 milliard so'mgacha. Yiliga shunaqa. International oboroti qanaqa yiliga bilasizmi? 700 million? 18 milliard. International oboroti yiliga 18 milliard. Profini oboroti yiliga 3 milliard. Bu prebilni, prebil, nima deydi? Приблизительно olingan raqam. Bu aniq shunaqa emas. O'quvchi sonidan kelib chiqib bitta hisoblasangiz shunaqa bo'ladi. Ha. Mamnaqa narsada profini bitta filialda arendasi bilasizmi nech pul qancha to'laydi? Juda yaxshi pul to'laydi. Men mayli summada aytmay, lekin men aytaman 5 ming dollardan baland, 10 ming dollardan sal pastroq to'laydi. Lekin o'sha yerda bo'lsa o'quvchisi 350 ta to'laydi. International undan 3 barobar kam arenda to'laydi. Lekin o'sha yerda uni o'quvchisi 1000 ta. Ochib, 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 mana qilib biz uy beramiz, uchastka beramiz, propiska beramiz, Nexa beramiz demayapti. Sistemani to'g'irlab qo'yapti. Sistemani, ya'ni o'quv bo'limini, sotuv bo'limini, marketing bo'limini to'g'irlab qo'yapti. Shu International Chem Center xo'jayini rahbari, ja og'ayni bo'lmasak ham, yaqin tanishmiz, gaplashib turamiz. Uni ishxonasiga borganda, boshqa sheriklarimiz uchun uchinchi sentrga borganda men o'zim qak uchinchi sentr mutaxassis sifatida nima deya olaman? Mana o'quv markazingizda bor kimlardir, kimlardir ishlaydi, kimdir boshqaradi, kimdir qanchadir pul topadi.
من نمونه چون اتوم من اوچیبنی سنتر رهبره اوز بیت اوچیبنی سنتر دن ارتجه قنچه تا پر تاشکین خودده همین دور هم اوچ مین دور 30 میلیون سوم تا پر دیلک او حال زور 30 میلیون تاپسه خورسم باد کنم منش ایچی لدهم شنقه بولد از 30 میلیون تا فات کنم بازم دیمک من خورسم من دویلی سلی برخلا این بر 10 میلیون تا فات کنم بولش ممکن برخلا عشه 20 میلیون تا فات کنم برخلا عشه 0 ده بولش ممکن برخلا علیم فایده گه چکمه گم بولش ممکن اینترنشن 18 میلیار تا برود کلده 90 فایزن دیارلی رسود که چخرد داشیده خوجه این ارد چه آیگه برزیلی میلیون فایده کلده فایده است چون تیگه چوشه با اویگا برد یا پل آیگه ارد چه برزیلی میلیون بود دیگه سل کم 15 میلیون 16 میلیون دولار اطرافه ده این ده سوال نمانی وزنه و شنه قشلات همه یاگه ریکلام اختشه وداله بیره اویله بیره پرپیسکله بیرتشگنه چون مه؟ یک چی دمه برمه یپ یعنی دماغ چی من که من ده اوقه ایوازگه ماشین بیره من اوی بیره من دمه یپ ده او شون چه که حالا سین که اوقه حالا مسین اوقه من چون که من ده مردی من ده بلاس من مگه اوزگه شام ده چون که مارکتینگ بوله منیم پرداجه بوله منیم اوقه بوله منیم استوده قد تغش دیده همه را سوال توشه قد کرد او چه سکه گه پرپیسکه گه ماشینه گه مست هیگه اسی جنتر حیدید حالیم اوزگه تکمسی هم او چه اون سنتره تک تشید ارد تا چه تولو 500 میسم 3000 توقوچ سوار 3000 توقوچنه 500 میندن کپای ترسیله برای ده خانچه برد بولد؟ بر یارم میلیارد بولد بر یارم میلیارد 10 آیده 15 میلیارد بولد 12 آیده 18 میلیارد بولد شنقه ایلنترات پوله او حالیم پوله اوزگه تکوارمه یبده تو آره برزیلی میلیون فایده کرو باده لیکن شو اون فایزو اوزه اوچه این سنتر رهبر لر اوزگه لدن بلسله او قوچم که پیسه من گو اتس فایزه خالد مثلا ایتیلی اوچه این سنترم ده اوچیست باله بسه اوکیست باله لیک رس خودی کتسه یستنی که من اینو خالد اوزه اوچه این سنتر چلو شنق صابلی تورم یستم پلدن اتسم منک o'tsim anulaniki o'tsim bulaniki yoki qirqsim bulaniki deb shunaqa hisoblaydi o'zi tochka bezu bizisdan oshgandan keyin o'zi buyog'iga kamroq расход bo'ladi ko'proq foyda qoladi endi sizlarga savol nimaga qaysidir o'quv markazlari shunaqa ko'p foyda ola oladi-yu u ochilganiga 500 yil bo'lmagan 20 yil ham bo'lmagan 10 yil ham bo'lmagan nimaga qaysidir markazlar hali ham 5 million so'm 15 million so'm 30 میلیون تاپسا خورسن بو بیرد آنو 150 میلیون تاپ یورگند ما تاپ مسند میم من نمیگه باشقلا تاپ آمی یپت بل اسلام نمیگه ما اما او اوکوچلان آب قویم یپت ما اما اوکو مرکز لاره خبر میپت شرایط در سیستم نشتر میپت پرادجان سیستم نشتر میپت مارکتینگ سیستم نشتر میپت شونه ایوازدن پول نه اوزه تاپ آمی یپت چه این سنتر لاموز قق بار میله بالا چه نالی یا اوکو مرکز نیاخش کرده دیگن، اوز باره دیگن، باله کب من مثال چون 60 فایز باله بار لیکن 40 فایز باله سرسان سرگردان باره دو بود تو اوچ آی اوکیده، رزولتت آلا میده، باره دو اکی آی اوکیده، رزولتت آلا میده، باره دو رزولت بار اوکیده اوچ ایبین سنتر رخ برلار، منش تلیفون نگه بلاشد کنده، نک سوارب کوریله نیچین چه اوکو مرکزیز بود، سر اوچین چه، تورتین چه، بیشین چه من اوزم اون بیت تنمشترگم منده ارد نچه اوچونچ اوچونچ سنتر سله حال سلانه هم بیتر کت میده تشب کتد یا چون اقامه کرسی لگه یه غلسه بیت گروه باشلنده بیگینر دن نول دن باشلند کرسی لگه سکیز آی یکی اون آی بیتر کت کنچه شو اون تا آدم همه سن بیتر چک کتد اما 100 فایز همه قوچه لگه یه 80 فایز قوچه لگه کتد 20 فایز قالد نمیگه سیستمالش میگه سیستمالش خالرد این اوکوچن اوزن شرایط بومیده و پل بومیده وقت بومیده برنسس بومیده او شنرسس بومسی و شقه اوزه کرمگن ایده مایل 20 فایزی کتسن شنقه راستن هم شرایط بومگن امریکی کت پاسن دمانش کتسن ترمش چک کتسن باشقه شلر چک پاسن 20 فایز ده لیکن 80 فایز مست آشه 80 فایز دن 20 فایز راستن هم سبب لی بوله آگه 60 فایز باشقه چین زنتر لگه یایل کت سلگه کرگند چه این سنتری لگه باشده مثال چون قنقدر 100 آدم شوندن 80 تاس کتب قالده تا کورس توگه گونچه 6 آی 8 آیده 20 تاس راسته کسیم سبب لی کچر بومید یعنی کچکتر بومید یعنی سبب لیکن 60 تاس رو بلک بوین سیزدن بیت چخته ده 60 ده همه چاچلب گیتی بیاق سیزدن 60 دیلی چخته همه چاچلب گیتی او چاچلب یورر نمیه اقو مرکز سیستم علش مگن اوزگی اوزی جواب بیرامه بود خیلی تو 100 فایز شونه یارت تشیدگن اوچه ابن سنتر ده پیچکه مکرستامیمز
Mesela çünkü şu üçüncü center, international yaşa, o zaman çok yaşa kovattı değiligim, yaşa mahkumat kalama. Lakin barbarımda mama var. Mama hamma da bolan. Lakin muhüm joyi, siz mama is, kopligi, mama onu kopligi. Başkalarında mama kopligiden sal kamera bulsun bol, siz talep getirirsiniz. At poygası var, at poygası da, formula adin poygası da, yugurgan poyga da. Şuna yugurgan da, birinci kirgan bilan ikinci kirgan orası dole sekundla bo'ladi, ikkisi dikol dole sekund, bir sekund uzog'i bilan. Lekin yutgan odam atta 1 million dollar oldi-da birinchi o'rin. İkinci o'rin 100 000 dollar oldi. Prizida 10 barobar farq bor-da. Ha bu 10 barobar vaqtda kech kelmadi-ku. Mana bu 10 mingta kelgan bo'lsa, bu 100 mingta kelmadi-ku. Nimaga 10 barobar kam oladi desa, gap unda emas. Boshqalar sizlarni tanlab ketish uchun kimmidir ustunligi muncha. Siz undan sal ko'paytirib qo'ying, siz tanlab ketib qolishasiz. Sal ko'paytirib qo'ysiz, bu 10 ta, 20 ta ko'paytirib tashlashingiz shart emas. Galma-galdan, galma-galdan, galma-galdan ko'paytirasiz. Apple ham shunaqa ishlaydi-ku. Apple 6 bor edi. Funksiyalar o'ylab qo'ygan o'zi. Apple 10 gacha yetadigan qilib. Lekin sotib olgandan keyin 7-chisiga ozgina qo'shib qo'yadi. 8 ga ozgina qo'shib qo'yadi. 9 ga ozgina shunaqa qo'shib ketaveradi. Sizlar ham o'quv markazingizga sistematichni qilganingizda shunaqa yig'ib qo'yishingiz kerak kombinatsiyalarni. Va shundan keyin sekin qo'shib ketaverishingiz kerak. Shuni evazidan o'quv markazingizda boshqalarni ishlash sistemasidan ko'ra farq paydo bo'ladi. Va ular sizni o'qishni boshlashadi. To'g'ri, Toshkentda hamma o'quvchini yig'ib bo'lmaydi, lekin bitta nishon olinglar, sohani, yo'nalishni. O'shani yorib tashlanglar, bo'l, o'sha yo'nalishda hamma sizlarga oqib kelsin 80%. To'g'ri, Toshkentda ko'p o'quvchi 80% bali yig'ib ola olmaymiz, lekin o'quv markazingizga sig'may qolsin oxiri oqat, mana shu o'quvchilar. Men nima deyapman? Internationalda 3 mingta o'quvchi o'qiydi hoz. 3 mingta o'quvchi o'qiydi, lekin ajdaniy spiska bor-ku. Masalada o'qimoqchiman deydigan o'quvchilarning spiskasi har doim stabil nolda 300 ta turadi. Hali ham. Birdaniga misol uchun bu xonalar ossa 300 ta bo'ladi. Bu qo'shib qo'yaylik. Mayli 300 tadan 300 tasi kelmasa 200 tasi kelar. 100 tasi boshqa qo'shib ketib bo'lgandir. Lekin keladi. Nimani evazidan 300 ta ushab turadi har doim? Nimaga uni? Chunki talab ko'pda. Istagan payt biznesingiz ochyapsizmi? Siz sohalarga bo'lib chiqasiz. Mana uch burchak bor. Odamlarni kategoriyas. Ha? 85% aholi bor. Topish tutish darajasi unchalik qoniqarli emas. Qoniqarli degani 3000 5000 dollardan tepaga bosh ketadi. Agar oila daromadi 3000 5000 dan yuqori emasmi, demak 85 ning ichida. Ikkinchi qatlam bor. 3000 5000 dan 10 minggacha. Tepasi bor, u undan uyoq tepasi ketgan. Mana shu international deb aytayotganimiz o'zi ham prosta o'rtani o'sha bo'lgan. Puli yo'lan ushamagan. Masalan, uchim sentrim 300 ming siz voy bu qimmat ekan 200 ming qilib bera olasizmi deydigan odam bormaydi o'tki. Borsa ham indamasdan qaytib ketadi. Chunki sharoit shunga moslab qilib qo'ygan. Kurslari o'rtacha 500 ming. O'rtacha, ata keturadi. 800 ming, 900 ming, 1 million, 200 ming ko'tarilib keturadi. Yo'q, u 200 minglik kurs yo'q. 300 minglik kurs ham yo'q. Prosta yo'q. U shunchaki auditoriyani tanlab olgan. Sizlarning vazifangiz ham auditoriyani tanlash. Auditoriyani tanlaganda mana shu uch burchakdan, agar pastdagi 85% tanlasanglar, ko'p odam u yerda, lekin pul kam. O'rtani tanlasanglar, kamroq odam, lekin pul ko'proq. A tepasini olsanglar, pul odam vobshe kam, lekin pul vobshe ko'p. Qaysi biri bilan ishlash o'zingizga havol. O'zi qaysi biridan ishlash kerak, nima qilish kerak desa, agar hali bu sohada novichok bo'lsanglar, ya'ni yangi kirgan bo'lsanglar, shu pastdan tepaga qarab ko'tarilib ketaveringlar. Galma-galdan. Uncha yillar ketadi. Mana shu past qatlamni o'zidan tepaga ko'tarilayotganda nima qoidalarga amal qilish kerakligini ketma-ketligini tuzib chiqdik xolos. Ya'ni to'g'ri, qaysidir uchirim sentrdan yaqqol mana bu sistemasini olib paqada qo'yib qo'ymadik. Yaxshi bo'lish kerakligi mumkin bo'lgan qoidalarni jamlab chiqdik va shuni taqdimotida hosilasizlar. Va bu narsani kurs qilib qo'yib chiqqanmiz. Kurs nimalardan iborat? Mana shu narsalarni o'rgansa, uchim centrda nimalarni joriy qilsa bo'ladi? Shu narsani tanishtiraman.
Faqat mana shundan tanishtirishdan oldin aytib qo'yishim kerak. Ko'plar o'ylayapti, kurs o'zi necha qancha desa 2 oy davomanda. 2 oyda hammasini o'rganib olamizmi? Yo'q, o'rgan bo'lmaysiz. 2 oyda yo'nalish olasiz. Chunki bu narsani qilish kamida 1 yil ketadi, atak 2-3 yil ham ketadi. Sizlar faqat yo'nalish olasizlar. Bu yo'nalish olasiz degani, masalan, qanaqadir kitob bo'lsa, men shaytonat kitobini 5tasini o'qib chiqishim uchun nima qilishim kerak desa, mana bu 5ta kitobni olib o'qishing kerak deb bersam, hozir o'rgan qolmaydi shuning ichidagini. Buni o'qib chiqish kerak, vaqt ketadi bunga. Xuddi shunaqa zadaniyalar. Va o'sha zadaniyalar o'rtacha nimadan iborat, nimalarni qilishimiz kerak, nimalarni bilamiz va nimalarni bilmaymiz, nimalarni ha, bilar ekanman-u, lekin e'tiborga olmas ekanman, shu narsani bilib olsak. Birinchi navbatda biz e'tibor berishimiz kerak ishxonamizdagi struktura qanday tashkil topgan? O'qituvchi kimga bo'ysunadi? Menejer kimga bo'ysunadi? Probni o'qituvchi bilan dars o'tadigan o'qituvchining farqi nima? Ko'pchilik uchun center buni ham bilmaydi. Hamma narsaga bitta odam javob beradi, hamma ishi bitta odam qoladi, hamma narsani bitta odam napros qilishadi, evazidan uchim center bambillab ketadi. Ko'tarilmaydi. 2 yil yursa ham, 3 yil yursa ham ko'tarilmaydi. Ko'tarilmaydi degan nima degan? 1.5 mintadan oshmaydi. Biz minta ham bo'lmaganmiz-ku, demak u rasvo hali uchim center. Yo, biz unda yangimiz, hali u narsaga yetib bormadik desa, unda uni to'g'rilash kerak. Ya'ni 1.5 mintadan oshish uchun nima qoidalarga amal qilish kerak? Birinchi bo'lib ishxonangizni strukturasini to'g'rilab olasizlar. Kim eng tepada gap rishayushi kim bitta qo'ydi bo'ldi, o'shani gapi o'zgarmaydi. Undan keyin upravlayishi, har doim uchrichil mana shu upravlayishni qurmash kerak-ku. Birinchi bo'lib biznesdan sal orqaga qaytsak, farqiga borib olishimiz kerak-da. Ha, nima biznes qilsan desa, men uchim center yurg'izaman, uchim center biznes qilaman. Bilib qo'yinglar, uchim center ishxona bo'lishi mumkin, uchim center bu biznes bo'lishi mumkin. Farqi nimada? Farqi, men o'qituvchiman, kelib ingliz tilidan dars beraman shu joyda, birovning uchim centrida men g'irt ishchiman, birovga ishlaydigan ishchi. Va ikkinchisi, men uchim centrni ochdim, men boshqaraman, men o'qituvchilarni yollayman, men reklamasiga qarayman, men hammasiga qarayman. Men bo'lmasam ishxona 4 oy kelmay, 6 oy kelmay ishxona yopilib ketadi. Men hali ham ishchiman, faqat o'zimga o'zim ishlaydigan ishchiman. Men uchrichilman. Upravlayishni qo'yib qo'yganman, sistemani o'rgatib qo'yganman. Taxminan 5 oy, 6 oy ketdi va men bu yerdan ketdim. 6 oy kelmadim, o'quvchi 200 deb ketayotganimda. 6 oydan keyin mundoq kelsam, o'quvchi 300 bo'libdi. Ha, yaxshi, pulni oldim, ketdim. Ketdim va yana 6 oydan keyin qaytib keldim. Nechta bo'ldinglar desam, 380 ta bo'ldik. Ha, yaxshi, pulni oldim, ketdim. Yana ketdim. Yana 6 oydan keyin kelyapman. Kelsam 450 da 500 bo'lib turibdi. Mana bu biznes. Shunaqasi ham bo'ladimi degan savol berishingiz mumkin, bo'ladi. Men boshimni o'tkizdim. Qachon? 2017 yili 21 noyabrda iStudy degan o'quv markaziga bor. O'tdi Sangir og'a degan upravlayishchi bor edi. Kim biladi shu uchun center? Hech kim bilmaydi. Chunki u iStudy 21 noyabrdan keyin nomini o'zgartiramiz dedim. Yoqmadi menga dedim. 7 degan o'quv markaz qildik. 7 degan o'quv markaz bo'ldi. Bodomzor metroda ishlash boshladi va uni sistemasini ustida 5 oy ishladik. Mana shu nima ko'rsatadigan bo'lsam, o'shani ustida ishladik. Va 5 oydan keyin taxminan 212 ta o'quvchi bilan ketdim. Xo'jayini ham ketdi, upravlayishchi bor, o'rganib qo'ygan. Taxminan 6-7 oyda bitta keldim-da. Nechtasiz so'radim. 300 tamiz deb javob berishdi. Uchrichil kelyaptimi dedim. Pul tikkan odam boshla. Juda kam keladi dedi. Oldin har, masalan, kunora, har hafta kelayotgan odam qancha bo'ldi kelganlarga oxirgi marta desam, 6 oylik bo'ldi dedi. 200 ta yurgan uchim center 300 ta bo'ldi, lekin xo'jayini 6 oydan beri kelmayapti xonaga. Demak, bu narsa mumkin ekan va undan keyin ham shu har 6 oy deb keladi. Bu degani nima degani? 6 oy uchim centrga qaramaydimi? Umuman ma'lumotni bilmaydimi? Yo'q, unaqa emas. Biladi. Onlayn qarab yuradi. Nabodo nimadir muammo bo'lgan bo'lsa, mana bunaqa muammo bo'ldi, mana shuni yechib qo'y, mana bunaqa yechilar desingda, esimda. Bo'lmasa mana bunga murojaat qilasan, mana qilasan, davay, o'shani hal qil, bo'ldi. Borib, o'tirib, nima qilsam ekan? Nima qilsam shu 300 ta odam ham 400 ta bo'lar ekan deb aytmaydi. Chunki bilasizmi, boshqa ish topib ketganman hozir.
Akfa Midline bor. Ana banisami nimaydi? Klinik. O'shatni ham direktor bo'lib ketgan. O'tdan ham yaxshi oylik oladi, bu ham ishlaydi. Bor real case haqida gapiraman. Ana osmonda internetda ham boshimizdan o'tkazgan net top. Nimalarni to'g'riladik? Birinchi bo'lib kim kimga bo'ysunadi? Qaysi odamlardan tashkil topgan, nechta administrator bo'lish kerak, nechta yo'nalish qilish kerak, nima ish qilish kerakligini birinchi bo'lib ketma-ketligini tuzdik. Birinchi uchlikda bo'ladi, unga upravlyashchi bo'ysunadi, upravlyashchiga 3 ta bo'lim, marketing, sale, produkt bo'ysunadi, produktni o'zi 3 bo'limda tashkil topadi. Probni darsi o'tadigan, practice darsi o'tadigan va gruppa darsini o'tadiganga bo'linadi. E? Nima degani u? Probnini boshqa o'tib, gruppani boshqa o'tadimi? Mana o'quvchilar unga ko'nmaydi. Qanaqasiga? O'quvchi bitta kelgan odamni yoqtirib qolsa boshqa odamni o'qiydimi? O'qiydi. Agar praktis o'qituvchi bilan mana bu probni o'qituvchingiz bitta bo'lsa. E, nima degani u? Bitta bolaga nechta odam o'qituvchi o'qitadi o'zi? Men qimmatga tushib ketmaymanmi? Qimmatga tushib ketmaysiz. Sezon bo'ladi mana sentyabr, oktyabr oyida. Ha, birdaniga qo'ng'iroqlar, o'ktadi uchim centerlar. Hamma yoppasiga uchim center qidiradi. Kuniga 30 talab, 40 talab telefon bo'lib ketadi. Sizga 10 talab, 15 talab, 20 talab probni o'quvchi keladi. Gruppadagi o'qituvchingiz dars o'tishga ulguradimi? Ha, o'tadi, gruppasida o'tiradi-da. 6 ta bola bilan o'tadi, probni bola kelib qoldi, ichiga kirgizib yubordim. 700 degani shu joy bo'ladi. Sizlar tasavvur qilinglar. Gruppa mana 8-chi dars o'qiyapti. Sizlar o'sha fanni o'rgangani kelgansizlar, ularni plani bo'yicha siz 7-chi darsni yoki 6-chi darsni bilasiz yoki 4-chi darsni bilasiz. 5, 6, 7 ni bilmaysiz, lekin 8 ga kirgizib qo'ydi. Nechi foizli shans bor sizga shu dars yoqishiga? Siz tushunmayotgan narsani 2 soat gapirdi ular. Nechi foizli shansingiz bor? Ularning shansi yo'q o'zi. Uzog'i 5% shansi bor. Siz qanday dars o'tayotganingizga qarab, ha, keyingi safar ham kelib ko'ringcha deyishiga. Atak kelmaydi. Chunki bolani bilimi 4-chi mavzugacha Siz esa 8-chi mavzudagi gruppaga kirgizib yubordingiz uni. Yedingiz. Probni birga bir bo'ladi bilib qo'yildi. Probni dars birga bir bo'ladi, birga bir o'tiladi. Sizning dars planingiz bo'ladi, o'shandan nechinchi darsgacha bilishini bilib olib, undan keyingi darsga o'tib, gruppangizga kirgizmoqchi bo'lsangiz, 10-chi darsda ketayotgan, mana 8-chi darsda ketyapti, bola keldi 4-chi darsda, to gruppangiz 10-chi, 12-chi darsga kelmaguncha, siz bolani to'g'ridan olib chiqasiz, 10-chi, 12-chisiga yetkazasiz kalmi bittadan, ikkinchi kirgizasiz. Bola kirdi, bola 12-ga tayinlangan, gruppa ham 12-ga kelgan, bitta kirdi, bir xil zadaniya, bir xil bilim, bir xil narsa. Shansingiz kamida 10 barobar ko'payib ketdi. Yoqadi dars. Chunki u tushunayotgan narsani aytilyapti, uyga siz berib o'rganingiz birga bir o'tib. Gruppada ham shuni so'rashyapti. Qilib kelgan vazifasini gruppada so'rashyapti. Bolaga yoqadi. Probni darsingizga 10 ta bola kirsa, 5 ta bola qolishi normalni, 6 ta bola qolishi normalni, normalni emas. Eshigingizni tegigacha kirib keldimi, oyog'ini bosdimi, demak kela olar ekan butga bu. Buxoroda emas ekan, Samarqandda emas ekan, Vodiyda emas ekan, kela olar ekan, kela oldimi, olib qolish sizni majburiyatingiz. O'qituvchingizni majburiyat. 9 10 ta olib qolish kerak aslida, 10 ta hech kim olib qola olmaydi hisoblayman, lekin 9 ta olib qolsin. Juda qolib ketsa 8 ta. Ha, manaman degani ham olib qola olmaydi, 10 tadan 8 ta, 10 tadan 9 ta. 2017-yil iyul oyi 5-iyuldan 1-avgustgacha yoz oyida 71 ta probnini men qabul qilganman. 70 ta to'laga. 71 tadan 70 ta to'lagani nimaga 10 tadan 9 ta, 10 tadan 8 ta to'lamas ekan? Dars o'tishni bilmaydi probnichilar. Sistemalashtirilmagan uchun sentrlar. Mana muammo. Probni o'qituvchining alohida ishi bor. Undan keyin Mana shu probni o'qituvchi gruppaga yetkazish uchun praktis o'qituvchining alohida ishi bor, keyin gruppaning ishi bor. Alohida, alohida, alohida shuning ichini o'rganib chiqamiz. Nima u? Ma'munga nimaga tuziladi? Skript deganda odatda skript, skript, skript deyiladi. Skript nimaligini kim bilmaydi? Hamma biladimi? Skript nimaligini? O skript nimaligini 1, 2, 3, 4, 5 bor. Skript bu gaplashishi, ketma-ketligi. Ko'pchilik o'ylaydi, "Men skriptni bilaman. O'zimga yetarlicha bilaman" deganlar qo'lini ko'tarsin. Ko'taril, ko'taril. O'zimga yetarlicha bilaman, o'rgatinglar deyotganim yo'q. Bitta ikkita odam qo'rqibroq ham ko'taryapti-da, bilasizmi nimaga? Chunki hali ham o'rganmasdi, o'zi skript nima? Nimaga ishlatiladi? Qayerda ishlatiladi? Ishlatish kerakmi o'zi? Skript bu savollar va javoblarning ketma-ketligi bo'lib, oldindan tuzilgan kombinatsiyalar. Siz
xohlayotgan manzilga boshqa yoningizda odammi yetkazib borishingiz uchun nima deb savollar berishingiz kerak, nima gaplarni aytishingiz kerakki, shuni evazidan u o'sha joyga boradi. Kurs sotmoqchimisiz? Kurs sotib oladi. Makaron sotmoqchimisiz? Makaron sotib oladi. Kiyim sotmoqchimisiz? Kiyim sotib oladi. Qayerdadir ruxsat olmoqchimisiz? Xo'jayiningiz ruxsat beradi. Ishxonada ishchingiz bilan oyligini kamaytirish haqida gaplashyapsizmi? Kamaytirishga rozi bo'ladi. Ishxonada oyligingizni ko'paytirish bo'yicha gaplashyapsizmi? Ishxonada oyligingizni ko'paytirishga rozi bo'ladi. Rozi bo'laveradi yoningizdagi. Skript shunaqa emas. Ko'pchilik skripti nimaga ishlatiladi desa, klient bilan sotuvchi o'rtasida narsani olib sotishga ishlatiladi deydi. Faqatmi? Yo'q. Skript hamma narsada ishlatiladi. Dars o'tishda ham ishlatiladi. Men sizlarni tanimayman, lekin men javob bera olaman. Sizlar o'qituvchilarni, masalan, 48-darsida nima deb dars o'tishini oldindan kontrol qila olmaysizlar mana shu yerda o'tirib. Endi mavzu nima bo'lsa shuni o'tadi-da. Qanaqa o'tmoqchi bo'lsa shunaqa o'tadi-da. U yaxshi o'tmoqchi bo'lsa shunaqa o'tadi-da. O'zi o'qituvchim yaxshi o'qituvchi. Yo'q, unaqa emas. Bitta o'qituvchi yaxshi bo'lgan bilan qolgan 7-tasi yaxshi bo'lmaydi. Qolgan 7-tasi sizni uchimizdan darajasini chiqarib tashlaydi. Lekin ularni opshi bitta joyga yetkazib keltirsa bo'ladi. Avo skriptlar orqali bo'ladi. Uning uchun mana bu o'qituvchilarga skriptlar tuziladi. Xo'sh, ikkinchi bo'limi sotuv bo'limi. Sotuv bo'limi bizda administrator, administrator ko'pincha uchim sentrda muhim odam emasdek, xohlagan payt almashtirish mumkindek, xohlagan odamni qo'yib qo'ya olamandek, chunki 800 ming yur 1 million oylik bersam, lubo odam kelib ishlaydigandek tasavvur qilib o'ylanib qo'ygan. Kechirib qo'yasizlar. Administratorlarni agar almashtirib bo'lsangiz, duch kelgan odamni qo'yib qo'ysangiz, uchim sentrlarni kunpoya kun qilib tashlaysiz. Minusga kirgizib, dabdalasini chiqarib tashlaydi. U sizlarga zarar yetkazish shart emas, shunchaki foyda olib kelmasa bo'ldi. Arendalarni ham to'lamaysizlar, oyligilarni ham to'lamaysizlar, hech narsani to'lamaysizlar. Uchim sentrda administrator 4 bo'limga bo'linadi. Kiruvchilar bilan ishlash, chiquvchilar bilan ishlash, korporativlar bilan ishlash, 80-ga 20 yengilliklar bilan ishlash. Bu bo'limlarni ichi, biroz ko'rsaman, alohida narsa nimaga olib keladi? Tasavvur qilinglik, siz uchun sentrizga qo'ng'iroq bo'ldi kuniga 15 ta yoki 20 ta qo'ng'iroq bo'ldi. Nima qilsak kuniga 50 ta qo'ng'iroq bo'ladi. Shuni mana bu xalqqa beradi. Nima qilsak, o'zi kuniga 5 ta 10 ta probnik yotuvdi sezon paytida, sentyabr oktyabr. Nima qilsak 60 ta keladi kuniga, kela oladi. Mana shuni mana bu ikkinchi bo'limdagi sotuv bo'limi xalqqa beradi. Bu bo'lim shunchalik muhimki, hamma qilgan ishlaringizni o'rtasidagi zanjir. O'zi hamma bo'lim muhim. Hech qaysi bo'lim bir-biridan muhimroq degan joyi yo'q, lekin qaysi bir turgadir e'tibor qaratmasangiz, sizni rasvoyingizni chiqaradi. Ehtiyot bo'lishingiz kerak, kimni qo'yyapsiz, qanday qo'yyapsiz, qanday qoidalar qilyapsiz, ularni soatma-soat, minutma-minut nima qilishlarigacha, qaysi so'zni ishlatishigacha, qaysi so'zni ishlatilmasligigacha oldindan qoidalar ishlanadi. Uchinchi bo'lim marketing. Marketing bo'limida ko'pincha 1 yil, 2 yil, mana aytaylik, ichimizda 2 yildan ko'p uchim sentr boshqarayotgan odamlar bormi ichimizda? Bir. Nechta yana bormi? Hamma 1-chi yilmi boshqaradi? 1-chi yil, 1-chi yil. Ha, 2-ta. Bilib qo'yinglar. Bundan oldin biznes kurslarga borganmisizlar? Borgansizlar. Noldan boshlab, masalan, uchim sentrga 300 ta odam yig'ish uchun, 400 ta odam yig'ish uchun marketingga biznes trenerlar nima deydi? Nech pul tikish kerak deydi? 2 oyda tasavvur qilaylik, 400 ta odam yig'ish kerak. Marketingga nech pul yig'ish kerak? Tikish kerak. 10 ming, 6 ming, 5 ming, 8 ming mana shu puldan kelishadi. Libo biznes trenerga boringlar, shunaqa deydi. Nimaga bilasizlar? U biznes trenerda, u uchim sentr mutaxassisi emas. Biznes trener degani u mebelchi bilan ham ishlaydi, u kiyimchi bilan ham ishlaydi, u kalbasachi bilan ham ishlaydi, u chemni sentrchi bilan ham ishlaydi. Hammasiga mos tushadigan bir 200 xil reklama turi bor. Shundan bir 50 tasini oladi yoki 30 tasini oladi, ana hammasiga qil deydi. Bilmaydi u chemni sentrda qaysi biri nechta raqam olib kelishini. Shuning uchun kuyib qolmaki, vaqt o'tib ketib qoladi-yu, hammasiga qil. Shuning uchun senga bir 6000 dollar kerak yoki 4000 dollar kerak deydi. Unaqa emas. Marketingingizni sistemalashtirilgan bo'lsangiz, to'g'ri, 1-yilingiz ko'proq pul ketishi mumkin, masalan, 200 ta yig'ish uchun 650 dollar.
lekin ikkinchi yili 100 dollar ham ketmaydi agar sistemalashtirsangiz marketingingiz. O'nkinchimi, marketing produkti to'g'irlash kerak, bir yil davomida berib yurish kerak. I bir yildan keyin marketing strategiya bilan bam yangi 200 o'quvchini taxminan 20 dollarga yig'sa bo'ladi. Toshkent xuddi shuna qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Qilish mumkin bo'lmaganda men o'zim qila olmagan bo'lardim. Ko'pchilik o'ylaydi, ha uchabni center bo'yicha o'zi biladiganlar bormi O'zbekistonda? Bor. O'zbekistonda uchabni center bo'yicha biladiganlar tiqiladi. Ko'p, zo'r. Lekin ular ko'pi o'ziga ishlaydi. Deyarli hammasi o'zi ishlaydi. Uchabni center bo'yicha specialist bo'lib ketgan. Ha, oylik profil egasi, international egasi, merit egasi yoki target egasi, Cambridge egasi, specialist bo'lib ketgan uchabni center bo'yicha. Lekin kelib, "Mani uchabni centrimni yurg'izib bering, siz yurg'izib beradimi?" Figushka ko'rsatdi. Kemik. Men balki adashayotgandirman, balki bilmasman, lekin Toshkent hududida yoki O'zbekiston hududida birovlarni uchabni centriga yordam beradigan, birovlar uchun ko'mak beradigan prosta tak uchabni centrchi emas. Sistema quradigan uchabni centrchi deb faqat hozir o'zimni tanibman. Boshqasi bo'lsa jon deb qo'shilaman shu odam bilan. Ko'pchilik raqib bo'ladi deb o'ylaydi, bilib qo'yinglar. Raqib bo'lmaydi chunki uchabni center sohasida O'zbekiston hududda juda katta muammolar tiqilayotibdi, unga bitta o'zim vaqtim yetmaydi men. Nima vaqtim yetmaydi? Toshkent hududida nechta uchabni center bor o'zi? 4-ta ro'yxatdan o'tgan, ro'yxatdan o'tmaganlari birga bir ko'payadi. 8-tadan shu uchabni center bor. Nechtasi sistematichni ishlaydi deb o'ylaysizmi? Uzoq 10-tasi. 100-tasi normalni ishlaydi, normalni pul topadi. Masalan, 30 million, 40 million, 50 million oyiga pul topishi mumkin, 100-tachasi. Qolgan 700-tasi uzoq 3 million dollar topadi. Uzoq. Atak 2000, 1000, 500, 800, 700, bir xillar foyda topmaydi, bir xillar hali ham zararga yurdi. Xillar yopilib ketyapti. Ko'p shunaqa uchun center. Nimaga? Sistemalashmaganda 700 uchun center rivojlantirib berish uchun o'zi nechta odam kerak? Men o'zimdan bilaman, bitta uchun center rivojlantirib berishim uchun 6 oy ketdi. Yiliga 2 ta qila olaman. 700 uchunchi 350 oy kerak-da. 350 oy degani bu taxminan 10 yilmi? Ungacha boshqa uchun center ochilib turadi. Mening vaqtim yetmaydi undan. Men nima demoqchiman? Yoki sizlar zo'r specialistni yollashingiz kerak, 1. Yoki o'zingiz zo'r bo'lishingiz kerak, 2. Qanday qilib zo'r bo'linadi? Qoidani qattiqligini bilib olish kerak. Anu muvaffaqiyat nima edi kitob qotiy? G'oliblar qonuniyatimi yozgan kishi bor, oti nima edi? Bodo Shefer. Shananing gapi bor, bilasizmi? Rohib ko'lga boribdi deydi. Ko'lga borsa, u rohib ko'lga borishdan oldin eshitibdiki, u qishloqning odamlari o'sha ko'lda ustidan yugurib yurarmish. Ishonmadi rohib. O'zi rohib bunaqa mo'jizaga ishonmabdi, boribdi. Borsa, kitobchi o'tirgan ekan, mana shunaqa shunaqa ko'l ustida yuradi deyishdi. Rostdan ham yuradimi desa, ko'rish xolismi dedi. Mana borib chayladan miltig'ini olib chiqdi-da, sherigi turgan ekan. Bitta tosh otgan ekan, suzib yurgan o'rdakli tepaga ko'tarilib ketdi, uchib. Pap otibdi, to'g'ridek toppa tushibdi ko'l o'rtasiga. Sherga yetib borib, vasi yugurib olib ketibdi. Vasi yugurib ketibdi, ko'l o'rtasigacha yugurib boribdi suv ustidan. O'rdakni olibdi, suvini ustidan yugurib qaytib ketdi. Rohib jinni olib qolibdi joyida. Qanaqa qilib? Mumkin emas. Shuncha narsa borligiga ishonaman, Xudo borligiga ishonaman, lekin bunaqasi mumkin emas, qanaqa qilib debdi. Yana bitta ko'rish xolaysizmi? Hali ko'rish xolayman. Yana nariyoqdagi ana qilibdi, yana qo'ngandan keyin uchirishibdi, yana otishibdi, anu yugurib borib, bu yerdan olib ketdi sherigi. Turibdi-da, rohib aytibdi. Bo'ldi. Demak, mumkin ekan, bu shunaqa sehrli ko'l ekan, men ham boraman dedi. Yana bitta otibdi, yana baq otgan ekan, yana ko'lchikka tushibdi. Rohib yugurib borsa, chop-chop-chop-chop deb bizgacha, Mahmudgacha, Omidgacha, Omidgacha og'il ko'mir qopdi. Suzishni bilmas ekan. Chopir-chopir-chopir-chopir qotganda, anu ikkitasi borib, olib ketdi. Olib chiqdi, hushidan ketib qolibdi, uyg'otishibdi, hushidan yana ketib qolibdi, anu qo'rqib ketganidan olib ketishibdi uni anaqaga, davolantirgan, o'ziga keltirgan. Bittasi aytibdi, rohib dov yurak ekan debdi. Nimaga aytsa, suzishni bilmas ekan, cho'kib ketguncha yurdi, ko'rdingmi desa, ikkinchisi aytibdi, rohib dov yurak emas ekan, tentak ekan. Nimaga aytsa,
toshlar qattaligini qarab ko'rib olmaydimi oldin? Qanaqa yugurib ketyapti? Ko'rasizlar masala qatti. Biznes bu ko'l deb olsak, uni ustidan yugurish mumkin bo'lgan toshlar bor. Shu toshlarning qayerdaligini bilib olsangiz, tuk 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 yugurib borib olib kelasiz. Toshni bilmaganingizdan keyin cho'kib ketishingiz nasto. Bo'l cho'kib ketasiz. Biznes shunaqa narsa. 10 yil jamiyatimiz ichida o'zingiz borib, o'z nervingizni qilib, o'z problemalarni hal qilib yuraveringchi. 11-chi yil borgiz kelib qolarmikan? Puli ham kerak emas, ishi ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. To'yib ketdim. Shu bitta ish bo'lsa deb birovga borib ishlab, g'am-g'ussasiz, kechqurun normalni uxlasam, oilam bilan normalni o'tirsam, 11-gacha uch ishimni hal qilsam, buna qilmay, mana shu narsa bo'ladi 11-chi yil. Bir xilla bor 11-chi yilga ham chidamaydi, 2-chi yildan kishini qo'yib qoladi. Bir xilla 6 oydan kishini qo'yib qoladi. Nimaga? Au toshni bilmayapti-da, suzishni bilmasdan shopir-shopir-shopir yugurib ketyapti ular. Demak, hal qilishimiz uchun uni bilimini o'rganib olishimiz kerak. Va mana shu bilim birinchi strukturalashtirishdan boshlanadi. Kim nima ish qilish kerakligini strukturalash bo'ladi. Va birinchi navbatda undan keyin biz dars planini tuzishni o'rganishimiz kerak. Sizlarning o'quv markazingizlar bor. Ingliz tilidan, matematikadan, ona tilidan, tarixdan, rus tilidan, fizikadan nimadandir dars berasizlar. Lekin sizlarga savol, uchirni sentri borchilar. Masalan, ingliz tilidan o'qitsa-yu, sizni o'qituvchingiz 36-darsda nimani o'rgatish kerak bolaga desa, shu nima mavzuga kelsa shuni o'rgatish kerak edi. Kechirib qo'yasiz. U yaxshi o'qituvchi bo'lsa-ku, xop-xop o'qitadi. Yaxshi emas o'qituvchi bo'lsa-chi? Toshkentda yaxshi o'qituvchi ko'proqmi o'zi, yaxshi emas o'qituvchi ko'proqmi? 10 ta o'qituvchi oling. Bittasi yaxshi bo'lib chiqishi mumkin, uzog'i ikkitasi. Qolgan 8-tasi fuflo o'qituvchi chiqadi. Nimaga? Uchebni sentrning ishini ko'p o'qituvchilar vaqtinchalik ish deb qarab qolishgan. Ya'ni ular o'zi o'qituvchi ham emas. Uchebni sentrchilarni o'zi bilsa keladi. Men Vestminsterda o'qiyman, tam bu yerda o'qiyman, bu yerda o'qiyman, Singapurskida o'qiyman. Kontraktimga pul yig'ishim kerak, o'shanga dars bermoqchiman. Dars kelajakda dars berasanmi? O'sishni xohlaysanmi? Men san bilan o'rgataman, mana kitob o'qi, mana treningni qil desa, boshimni xotirmay menga 3 million oyligim bering, bo'lmasa ishlab boraman. Va 10 million oladigan oylik bor, o'qituvchi bo'lib, davay, mana bu narsalarni qil desa, qo'ysangizchi, men ishlarim ko'p. O'qituvchi emas. Vaqtincha qattandir normalni oylik olmoqchi. Shunaqalarni oldingiz degani bo'l, kasod bo'lasiz. 2-3 yil ichida kasod bo'lasiz. Bu degani ja, bankrot bo'lib ketmasligingiz mumkin, lekin ruhiy jihatdan ezilib ketasiz. O'qituvchi almashib, o'quvchilar ketib qovurib, boshqa tan yig'ib, ketib qovurib, boshqa tan yig'ib, bitta o'qituvchi ketsa bilasizlar, kamida yarim o'quvchi ketib qoladi. Men yaxshi o'qituvchi berganingiz bilan bari yarimi ketib qoladi. Bu studentlarning ketish ehtimolligi juda tez. Shuna keladi, men shu bir hafta kela olmayman, ketaveradi, bo'ldi. Bir haftaning ichida bolalaringiz tarqalmadi, yo bir haftadan keyin kelsa u keladi-yamni, menga ishlagan oyligim bering, men shu bilan boshqa ish olmasa ekanman deydi. Nimaga aytsa, men anu tur firmadan ish topdim, o'sha yerda ishlayman deydi. Shunaqa. Sakrab-sakrab-sakrab yuradiganlar ko'p. Ishga olmoqchimisiz? Kelajakda uchirni sentr sohasida ketmoqchi bo'lgan, dars bermoqchi bo'layotganlarni olishni boshlaysiz. Va ularga planini tuzdirasiz. Ko'pchilik uchirni sentrlarning o'zini plani yo'q. Masalan, men telefon qo'yman. Mana shu yerda kim uchirni sentri bor edi? Sizga bormidi? Kimni aytdingiz? Sizga bor edi. Men telefon qo'yman. Men palonchi o'quv markazimi, palonchi o'quv markazi. Ingliz tilini o'qitasizlarmi deyapman? Ha, deyapsiz. Men noldan boshlashim kerak. Nechta darsda, masalan, 6 oy sol olaman. Desam, siz aytishingiz mumkin, bir yilda, ha 6 oyda, ha 8 oyda, ha 12 oyda. 12 oyda ololmasam, garantiya berasizmi? Mashinangizni menga berib yuborasizmi? Desam, nima desangiz, mashinamni berib yuboraman deysiz. Chunki siz o'zingiz ishonmayapsiz produktingizga. Siz ishonmayotgan bo'lsangiz, men klient sifatida qanaqa ishonaman unga? Mayli, siz 8 oyda deysiz, 6 oy desiz, lekin men 12 oyda ololmasam, berib yuborasizmi menga mashinangizni yoki ishchim sentringizni sovuq yuborasizmi bir yilga desam? Boray, do'st. Chunki siz ishonmaysiz unga. Siz ishonishingiz mumkin qachon? Darslarni oy bay qilib emas, vazifa bay qilib tuzib chiqsiz. Ya'ni 6 oy olish uchun o'zi nechta vazifani bajarish kerak? 72 ta vazifani bajarish kerak. 72 ta vazifani qilib bo'lib bizga topshirasiz mana bu kriteriyada, mana bu balda. Mana shu 72 dan bajara olsangiz, men sizni 7 oyga ola olishingizga javob beraman, o'shanda bemalol 600 olishingiz mumkin degan plan tuziladi. Etmayapman 6 oy deb. Etmayapman 1 yil deb.
aytayapmanki, 72 ta vazifa. Bitta vazifani 4 ta darsda bajaradiganlar bor. Yoki 2 ta vazifani ham bitta darsda ham bajarib qo'yadigan kurtoylar ham bor. Vazifa bay sanasanglar, garantiya bera olasizlar. Faqat u vazifani bajarishni o'z vaqtida to'g'ri doimligini aytib qo'ysanglar. Bir xillar bor, vazifani kech bajaradi, orasida 3-chi vazifani bajarguncha 1-chi vazifa esdan chiqib ketgan bo'ladi. Shuni evazidan bog'lamay, zanjir bog'lamay, rezultat chiqmay qoladi. Siz o'z vaqtida to'g'ri doim vazifa bay bajarilishini evazidan mana shu narsani olish mumkinligini aytib qo'ysangiz, u sizga ishonadi. Toshkent hududida juda ko'p o'quvchilarning uchinchi sinflarga ishonch kamayib ketayotib borgan sari kamaymaydiganlari ham bor. 50%, 60% kamaymaydi, normal o'qib yuradi, lekin 40% bor. Masalan, 100 mingta odam o'qisin deylik, 40 mingtasi o'sha ishonmaydi uchinchi sinflarga. Undan ko'ra uyga boring, rektorga boring, o'zing ishonganingni ber, san o'qit, mo'qit, shuna qilib yuradi. Bozor katta ularni yig'ib olishga, lekin ularni yig'ib olishga taklif yo'q, garantiya beradigan. Nima degani u? Talaba bo'l yoki 100% pulingni qaytib beraman, Pifagor. Yo, unaqa demayapman. Hech narsa va'da bermanglar, o'sha mashinani ham, uchinchi sinflarni ham, hech narsa va'da bermanglar, lekin sizlar sifatingizga javob bera oladigan planni tuzdirib qo'yinglar. Rezultat majbur oladi. Vazifa bay qilsanglar. Tushundinglar? Ha, endi uchinchi sinfda bu. Bola dars qilib kelmasa ham dars davom ettirishimiz kerak-da, yangi mavzu o'tishimiz kerak-da, kechirib qo'yasiz. Siz hozirgi vaziyatni ushlab turishni evazidan kelajagingizni yoqib yuboryapsiz. Hozir jiski turib, hozir sifatini to'g'irlamasangiz, keyingi etap, keyingi pakalaning siz kemaydi. Pakalaning ushlab qolish uchun sizda hozir rezultat kerak. Rezultat bo'lmasangiz, bir ting. To'g'risi, bir yil o'qitasizmi, uch yil o'qitasizmi, bir ting. Rezultat bermadi. Ingliz tilini o'rgana olmadi. Demak, planni kriteriyalarga bo'linadi. Ya'ni, birinchi bo'lib mavzularni otlari, ikkinchi bo'lib grammatika bo'yicha, vocabulary bo'yicha, speaking bo'yicha, listening bo'yicha, reading bo'yicha, boshqa bo'yicha, bu nima fan bo'lsa ham, fan bo'lsin, tarix, mavzularni otlari, yillari bo'yicha, boshqasi bo'yicha kriteriyalarga bo'lib chiqiladi. Ya'ni 6-chi darsda mana mavzu o'tiladi, bu narsalar o'tiladi, bu narsa yodlanadi, qilinadi, mana shu narsalar yozilib turish kerak. Nima degani u yozilib turish kerak? Bo'ldimi, yozib qo'ysa ish bitib ketaveradimi, bitib ketavermaydi. Bu narsani qanaqa to'liq qilinishi o'shanda darsda o'rganiladi. Men hozir faqat taqdimot ko'rsatib ketyapman. Kamida bu narsaga bir hafta ketadi vaqt to'g'irlab chiqishga. Ikkinchisi, upravlyashchini zadachalarini berishni o'rganishimiz kerak. Biz o'quv markazini ochib qo'ygan bo'lsak, biz menejer olgan bo'lsak, upravlyashchimiz bo'lsa, odatda nima bo'ladi? Keladi menejer. Xo'jayin, nima ish qilaylik deydi. Upravlyashchi emas u. U xizmatkor. Xizmatkorga shunaqa deysiz. Mana bunaqa qil. Upravlyashchi degani upravlyat qiladi degani. U boshqarish kerak. U sizdan yaxshi bilish kerak. Nima upravlyashchi? Unaqa kadrlar qimmatda. Ular kamida 1000 dollar oladi. Men berolmayman 1000 dollar. Uzr. O'sha 1000 dollarlikni mana bu 1 millionlik, 3 millionlik bilan farqi nimanidir biladi, nimanidir bilmaydi. Qanaqadir opti bor, qanaqadir opti yo'q. Siz o'rgana oladiganini olingda 2-3 oy, 6 oy tayinlang. To'g'ri, oyligini 2 million berasiz, 1.5 million berasiz, 3 million berasiz, lekin sizga 15 million, 20 millionga ishlaydiganlarni optini bera oladigan bo'lib ketadi 6 oyda. Faqat uni tarbiyalash kerak. Qanaqa tarbiyalash esa yo'llari bor. Birinchi bo'lib planlan boshlanadi. Plan 3 yillik bo'ladi. 1 yillik bo'ladi, 6 oylik bo'ladi, 3 oylik bo'ladi, 1 haftalik bo'ladi, 1 kunlik bo'ladi. Mana shu planni tuzish o'rgatiladi. Keyin SSP'ni yo'lga qo'yiladi. Sistema balansirovaniy pokazatelyi degan narsa bor. Kim biladi bu narsani? Qaysi ishchingizga necha pul oylik berishingiz kerak-ku, qaysi ishchingizdan necha pul oylikni olib qolishingiz kerak? O'zi upravlyashchiga necha pul berishim kerak? Oyga oxirida qattan bilaman. Ko'z yo'q, nima deydi? Ko'ziga qoshiga qarab beramanmi? Xato. Bo'lmaydi bunaqa. Siz bankrot qiladi bunaqa bo'lsa. Har bir narsa o'zini ishidan kelib chiqadi. Ya'ni oylikni o'zi uchga bo'linadi, bilasizlar? 40% birinchisi. Har bir ishni o'z vaqtida to'g'ri doim qilganiga. 40% rezultatni ko'rsatganiga. Rezultat nima degani? Bu oy biz 100 tamiz, keyingi 2 oyda biz 200 ta bo'lishimiz kerak. Shuning uchun mana buni ishlarni qil. 100 tadan shu 200 taga ko'tarilsa, yana 40% oyligini oladi. 20% har bir yozuv chizuv ma'lumotlarni yetkazishni o'z vaqtida to'g'ri doim topshirib o'tganida.
شوندی سایز عالی غلط. مثلاً 3 میلیون عالی بوده دیگه مزه شوند بود پشیز فایز دیگه. اون دنکین هر بر قدم سکریپت نتوش چکش کری. سکریپت. هر بر قدم سکریپت دیگه نه بزن اوکو مرکز مز بار. بزده پردازشی ل آدم ل بار. بزده رکلام بلنشلی دیگه، کلینت ل بلنشلی دیگه، آتانا بلنشلی دیگه، پول تولت وات کنده شلی دیگه، گپلش دیگه. اومه ما گنده صحبت بار. Bu skriptlarni tuzmasakansiz, ishchilaringiz nima qotganini o'zi ham bilmay, uf, tabdalaq tashidiyorlar. Siz bilan hozir gaplashdik. Bu yo'q qatordan olamiz endi. Uchebni center kimda bor? Sizlarda bormi shu yerda? Sizda bor-a? Uchebni centerda mana o'rtacha, men klientman, telefon qo'yman. Nima fanni o'qitasizlar? Til, ingliz tili bor-a? Men ingliz tili bo'yicha telefon qilsam, qanday gaplashasiz, namuna ko'rsak bo'ladimi? Keyin uni qanday to'g'irlashingiz kerakligini o'zingizga ko'rsatib qo'yaman. O'zingizga emas, mana shu hammani ko'rsatsam bo'ladimi? Yo, bo'pti, ko'rsatmasdan turib qolaymi? Farqi yo'q. Men telefon qo'yaman, tasavvur qilinglik. Alo, assalomu alaykum. Palonchi o'quv markazimi? Aha. Men anaqa ingliz tili so'rayotgandim sizdan. Ingliz tili bormi-da sizlarda? Yaxshi, nech bilan ekan? Telefonim qarmadi. Google kirmoqchi edim. Ha, so'rasam maylimi? Nima edi? Mayli, pulku qiyin ekan-ku, mayli. O'zi qayerda joylashgansizlar? Ha, yaxshi. So'rasam maylimi? O'zi anumi nima deydi? O'qituvchilar IELTS olganmi o'zi? Yaxshi. Nech pul dedingiz kursi? 1000 dan. Ha. Uzr so'rayman, prosta eslab qolaman deb o'y, rosa ko'p ekan so'z. Mayl, salomat, har telefon qilarman. Qo'ydim. Prodaja bo'ladimi mana shu yerda? Sizmang telefon qiling. Yo'q, oldim. Sekundani qo'ying. Men qanday bo'lish kerak? Namuna ko'rsatmoqchi. Men aynan shunday bo'lsin deyotganim yo'q. Siz o'zingiz o'quv markazida ishlaysiz, to'g'rimi? Borib turasizmi? Telefon bo'lganda hech javob berganmisiz? Javob bergansiz. Umuman nima savollar berishini bilasiz-ku, to'g'rimi, klientlarni? Skriptlar bilib qo'yinglar. 2 daqiqa o'rtacha bo'ladi, 1.5 daqiqadan uzoq 3 daqiqagacha bo'lishi mumkin. Tushunarli? Odatda uchim centrlarda 3 minut, 5 minut, 15 minutgacha gaplashiladi. Bu kashmar. Sizni ishchingizni vaqtini o'g'irlayapti klientlar. O'g'irlamaslik uchun skript tuziladi. Hozir ko'ramiz, 3 minutdan oshib ketadimi yo'qmi? Va siz bilan, misol uchun keladigan prodaja bo'lishi uchun. Namuna. Siz klientsiz, telefon qo'yasiz, xuddi mening rolimda. Telefon qo'yasiz, men bu yoqqa gaplashaman. Xo'p, tayyormisiz? Ha, balaroq gapiring, hammaga eshitilsin. Tayyormisiz? Demak, vaqt ketdi. Alo, assalomu alaykum. Palonchi o'quv markazi. Siz ingliz tili bo'yicha telefon qo'yasizmi? Ha, ingliz tili bo'yicha. Yaxshi. Qanaqa kurs? Aynan men ingliz tilini printer bilan o'qiyapman. Yaxshi, malindiz. Bu degani siz oldin 2-3 oy o'qigansiz, to'g'rimi? Ingliz topshirmoqchimisiz shu yili? IELTS universitetga magistraturagami? Magistraturaga o'qishga ketmoqchiman. Yaxshi, mana shu yozga, xudo xolisa. Printer bitdan bo'ladigan bo'lsa, xo'sh, o'ylaylik bizda 26-chi mavzuga to'g'ri keladigan bo'lsangiz, bilasizmi, o'zi necha ayls kerak sizga? 6mi, 7mi? 7 ayls kerak. 7 ayls olish uchun o'zi nechta ayls bajarish kerak, bilasizmi? Qarang, ba'zi ingliz tilini tugatish uchun 48 ayls tugatish kerak. Bizda agar hozir 24-chi mavzumizni to'g'ri kelsak, siz yana 24ta mavzu, ya'ni 2 oy o'qisangiz, ba'zi ingliz tugatasiz. Undan keyin 48ta mavzudan keyin siz 6 ga bemalol chiqishingiz mumkin. Undan keyin yana 24ta mavzuda, obshi 72ta mavzudan keyin siz bemalol 7 ayls olishingiz mumkin. Bu hozir olsak 6 oy ichida, hozir dekabr, noyabr ekan. Dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel, mayda siz bemalol 7 ayls olishingiz mumkin ekan. Sizda уже iyun, iyul zapasingiz qoladi, to'g'rimi? Avgust topshirasizmi? Qarang, mana shu narsa sistemani prosta ko'rish uchun o'zi bugun bo'shroqmisiz, vaqtingiz bormi? Yakshanba kuni darsingiz yo'q, to'g'rimi? Bo'lmasam, mana bu joyga, misol uchun manzilimni bilmayman-ku. Mana bu joyga yo'lingiz tushadimi, masalan, 2 soatdan keyin yoki 3 soatdan keyin?
joy bilmayman, taxmin aytaman, o'sha Tansiqboyev bo'lgansiz. Bo'lmasam-chi, mana shu Tansiqboyev o'sha Farg'ona kafening oldiga shunda kelib, bir telefon qiling, men sizni kutaman, xo'p? Ha, keyin men sizni gaplashish uchun o'zimizni spetsializmimizni qo'yib qo'yish uchun yozib qo'yaman-da. Shunda kelishingizdan yana 1 soat oldimmi yoki yarim soat oldim? Hozir taxmin tasavvur qilinglik, soat necha hoz? 3mi? Masalan, sizni 5ga yozib qo'ysam bo'ladimi? O'shalar bilan gaplashishlar uchun, spetsialist bilan. Yo, bu dars emas. Spetsialist bilan gaplashish uchun bo'ldi. Soat 5 ga yozib qo'yaman. Sizga 1:30 da qaytib telefon qilib, manzara yana qaytib eslatish uchun, tushuntirish uchun telefon qilsam bo'ladi. Kimni murojaat qilish kerak payt? Ha, o'sha kim deb chaqirsam? Savrdan aka, bo'ldi, yozib qo'yaman. So'rasam maylimi, biz haqimizda qayerdan ma'lumot oladingiz? Bo'ldi, internetda, Telegram, Instagram bor. Shu nomerga telefon qo'ring-a. Bo'ldi, akajon, men sizga telefon qilaman. 1.5 soatdan keyin durish qo'ydim. 2:16. Savol. Mani o'qituvchim IELTS olgan ekan. Men so'radimmi shu savolni sizdan? Mani o'qituvchim o'zi qanaqa rezultat ko'rsatgan ekan? Yoki dars o'zi nech pul ekan? Hozir o'ylab ko'ryapsiz-a? Voy, o'zi nech pul edi rostdan ham? Hozir o'ylab ko'ryapsiz, so'ramaganingizni bilasizmi nimaga? Skript tuzishingizni evazidan klientlar sizdan narsasini so'ray olmaydi. So'ragani yomon, so'ramasin, hamma narsani siz qiling deyotganim yo'q. Bu odam o'zi so'ramoqchi bo'lgan savollarni men oldindan bilib, strukturalashtirib, chunki bulardan oldin 100 ta odam bilan gaplashib trenirovka qilganman-da. Nima savolni berishini bilaman. Ingliz tili so'raydi, garantiya so'raydi, nechta qancha o'qishim kerak, necha oy deydi, yaxshi o'qitasizmi deydi, u deydi, bu deydi, shu degan savollar bor. Shu savollarni tahlil chiqqanman-da, shu savolni berishdan oldin men u savolni unga berib qo'yibman. U savolni berishga hojat qolmayapti. Ya'ni sizga 7 ta kerak deb so'rayman. Qila olamanmi deb o'zi savollari bor ichida. Men 7 ta kerak deb, 10 ta so'rashlar kerak, 7 ta deb, men undan oldin so'rab qo'yaman. 7 ta olishim kerak-sa, qanaqa olishlarini aytib qo'ysam bo'l, bu savol beryapti. Probni dars tekinmi, bir balomi deyishlari kerak o'z ichida. O'sha narsani aytmasliklar uchun men sizni darsga yozmayapman. Prosta spetsialist bilan gaplashtiryapman degani hech qanaqa sizga nagruzka bermayapman. Siz menga hech qanaqa pul to'lamaysiz hozir. Men shunchaki shu narsani sizga tanishtirmoqchiman deb aytaman. Bizda nima bo'ladi? Mana bunaqa guruhimiz bor. Mana bunaqa kunga shu guruhga kela olasizmi darsga? Bo'ldi, uxladi bola. Bolaga sizlar nagruzka beryapsizlar. Guruhga kelish degani nima degani? Pul to'lash kerak degani. Men shu odamdan pul to'lashlar uchun qanaqadir nimadir uyg'otdimmi hozir? Va bu probni dars emas, qo'rqmang endi. Shunchaki spetsialist bilan gaplashishingiz uchun, men paytga gaplashsam, bog'lab qo'ysam bo'ladimi? U kelsa spetsialist o'zi gaplashib, skript bilan bo'lib, probniga o'kirib ketadi o'zi. Birga bir. Ko'plab probnini gruppani ichida bo'ladi deb o'rganib qo'ygan. Birga bir bo'lgan probni bo'lgandan keyin u probni bo'ldi deb o'ylamaydi. Menga shu vaqtda chaqdi. Sevdim shu vaqtda. Farqi yo'q, xolat. Lekin siz aytdik shu gruppa o'y darsga, probni dars o'qituvchi o'tmaydi. Probnini boshqa o'tadi, gruppa boshqa o'tadi dedingiz-ku. Buni qanaqa hal qilamiz? Desa, unda probni chizsam dars o'tsin. Bitta gruppaga ikkita o'qituvchi kiradimi? Yo'q. Bola ikkita gruppaga kirsin. Qanaqa bola ikkita gruppaga kiradi? Men uchinchi zetrni o'sha xona yetmaydi. Yo'q, unaqa demayman. Asosan bolalar o'qiydigan gruppalarni tuzib qo'yinglar. Plus alohida ishlaydigan bitta katta planshetga qilib qo'yinglar. Mana shu probni o'tayotgan o'qituvchi bo'sh vaqt. Bu yerda 2-3 ta o'qituvchi yuradi. Galma-galdan probni o'tirishadi va galma-galdan darsdan tashqari holatlarda bola bilan ishlaydi. Bu nima degan? Men siz bilan shug'ullandim, dars o'tdim, bugungi darsingiz yo'qdi va mazza qildingiz. 10 minut, 15 minut o'tdim, 2 soat emas. 2 soat boshini qotirib bir narsalar qilmadim. Bular nima bilishlarini bilib oldim. Keluvdilar o'sha kuni, men soat 5 da keldim, men probni o'qituvchi sifatida gaplashishni taqdim, u qildim, bu qildim. Nima mavzuni bilishlarini bilib oldim, keyin mana bilsam 7-chi mavzugacha bo'lar ekan, lekin 24-chigacha bo'lar ekanlar. Men 25 o'tib berdim-da, zadachalarni berdim, zadachani bergandan keyin bula aytyaptilar, sizni dars o'tasizmi deyaptilar. Dars siz bilan o'qiymizmi deyaptilar. Men aytaman, ha, dars men bilan o'qiysiz. Lekin sizni qo'shimcha yana o'qituvchingiz ham bo'ladi. O'zi aslida u asosiy guruhda deyiladi, lekin men asosiy siz bilan shug'ullanaman deb men aytaman. Men aytaman bunga asosiy o'qituvchingiz, men sizni asosiy rezultat bilan shug'ullanaman deb. Bu guruhga kirgandan keyin guruhda o'tirsa, men sizlarni asosiy o'qituvchiman deydi. O'zi sekin 2 haftaning ichida bu ham asosiy, bu ham asosiy, voy mazza qilyapman, zo'rasi bo'yapti, bo'lishi bilan qolib ketadi. Tushunmay qoladi ham qanaqa to'g'ri o'qigan. Aldab suldab oqqolinglar deyotganim yo'q. Sifatni chotki qilib qo'yinglar, kim bilmay qolsin o'zi pul to'layotganini. Tushundingizmi? Demak, har bir qadamni skripti degani, men telefonda gaplashganimda skript ishlatdim hozir.
U kelganlarni skript qilishim kerak, probni darsda skript qilishim kerak, ketayotganlarni skript qilishim kerak, keyingi safar kelganda skript qilishim kerak, guruhga kirgizganda skript qilishim kerak, pul to'lashdan oldin skript qilishim kerak, keyingi oy yana pul to'lash uchun skript tuzishim kerak. Ko'pchilik bitta skript tuzib qo'yib telefonda gaplashishga bo'ldi. Uzr unaqa bo'lmaydi. Har bir shakda tuziladi. Har bir shakka tuzilishini esa mana upravlyashchi qildiradi. Hozir upravlyashchi nimani qilish kerakligini aytaman hozir sizlarga. Agar upravlyashchi shu narsani qilmayotgan bo'lsa, demak upravlyashchi emas. Uslujayushchi. Xizmatchi, xizmatchini xizmatkor deb aytsa ham bo'ladi. To'g'ri, jo'ski ishlatgan bo'lishi mumkin-ku. Lekin mana shunaqa jo'ski qabul qilmasak bu narsani, lalayib yuraveramiz bu yo'lga. Kerak emas bunaqa yashash. Bo'ling, zo'r bo'ling. Yorib tashlang, sizga hech kim kela olmasin, sizning sferangizda. Boshqa sferadagi tegmay. Masalan, siz tilchi bo'lsangiz, tilni yorib tashlang. Olishi. Rus tilimisiz, rus tili, ingliz tilimi, ingliz tili, fizikami, fizika, abituriyentmi, abituriyent. O'shani yorib tashlang bo'ldi. Boshqasi kerak emas. Demak, har bir ishchini qilayotgan ish rezultatini nazorat qilish SSP bo'yicha bo'ladi. Darsda ko'rsataman. Ko'pincha administrator ishlaydi. O'tgan oy ham 1.5 million oldi, bu ham 1.5 million oldi, bu oy ham. O'tgan oy ham 800 million oldi, bu oy ham 800 million oldi. Yeb qo'ygan joyida shu bo'ladi. Administrator 2 oyda bir xil oylik olsa, demak nimadadir xato bor. Sizlar hisoblashni bilmayapsizlar, qaysi ish uchun oylik berishi. Ko'pchilik o'ylaydi, administrator o'z stabilni oylik bo'ladi-ku, men qanaqa oyligini o'zgartiraman. Administratoringiz o'tgan oy ham shu oy ham bir xil ish qilganingizga siz ishonchingiz komilmi? 1% dan boshqacha ish qilmaganiga? Bir xil chat-chat ish qildi, yo'q. Shuning uchun aytdim-ma. Sistema sponsorining pokazatelyi bo'yicha 3 ga bo'lamiz oylikni va har bir qilgan ish rezultatidan 40% qilgan ish o'z vaqtida to'g'ri doim qilgani uchun 40% rezultatdan 20% har bir narsani atchotini to'g'ri qilgani uchun. Shunda siz ishxonangizdagi administratorni oyligi oshishi mumkinligini, tushishi mumkinligini o'ziga ko'rsatib bilib bera olasiz. Ko'pincha administratorni odamlar ishlatishadi-ishlatishadi-dek. Yo'q, bu administrator bo'lmayapti. Ha, ketkazib yuborishim kerak deydi. Siz ishdan bo'shatdingiz, voy, nega bo'shatasiz meni? Muammo boshlanadi. Qaysi administrator siz ishdan bo'shatdingiz? Uradi ketorga. Oyligim ham kerak emas. Yaxshi ishlayotgan administratorga siz oylik berasiz, stabilni 800 ming so'm, o'zi aslida 430 ming so'mga arziydi. Siz yoningizdan 370 ming so'm pul to'layapsiz degan. Administratorlarni agar sistema sponsorining pokazatelyiga qo'ysanglar, 10 ta administrator bo'lmaydimi? Sizlardan ko'p pul ketmaydi. O'zi oddiy chem centerga 10 ta administrator bo'lsa, hamma yomon bo'lib ketadi-ku. Shuncha pulni qayerdan olaman deb. SSP ga qo'yganingizdan evazdan, ular qilayotgan ishiga qarab ko'p zo'r ish qilib qo'ygani uchun ko'p pul kiradi, shundan yaxshi oylik oladi. Ish qila olmagani uchun dabdala oylik chiqadi, o'sha dabdala oyligini beriladi. Sizdan ko'p pul ketmaydi. Chunki siz foydaga qarab pulni berasiz. Va bu narsani tushuntirib qo'yish kerak. Upravlyashchi shu narsani tuzishni bilmasa, rasvo bo'ladi chem center aytib qo'y. O'qituvchilarda ham shunaqa. Har oy bitta kitob topshirish kerak shart qo'llasham. Siz uchun sentringiz bor? Yo'q, orqada. Sizda. Ismingiz kim sizda? Sizda. Ha. Sirojiddin? Sirojiddin aka, siz uchun sentringiz bor, to'g'rimi? Uchun sentrda upravlyashchi kim? O'zingiz. Kim pul tikkan uchun sentrga? Demak, siz u yerda ishchi upravlyashchisiz, to'g'rimi? Endi sizga savol. Hozir, men balki o'qigan bo'lishingiz mumkin, men bilmayman. Eng ko'p bo'ladigan muammo nima uchun sentringizda? Mayli. Aytaylik, reklamani turlari bo'yicha oxirgi o'qigan 3 ta kitobingizni ayting. Mana shu oldingi oy o'qigan, mayli oxirgi oyda o'qiganingizni ayting. Undan oyga oldingini ayting. Undan oldingi oyini ayting. Har oy ayting. 12 ta kitob ayting bir yil uchun. Bum. Xo'jayin bekorga oylik to'layapti. Eng katta bo'tgan muammo haqida kitob o'qimayaptimi upravlyashchi? Nimaga oylik to'layapti u yoqqa? Upravlyashchining vazifasi muammo qatta bo'tgan bo'lsa, shu muammoni qanday yechishni o'rganib, uni qo'llay bilish kerak amalda. Nima bu? Faqat kitob o'qish shartmi? YouTube dan o'rgansa bo'lmaydimi? Bo'ladi. YouTube dan ham o'rganinglar, Google dan ham o'rganinglar, lekin kitobni ham o'qish majburiy. Nimaga? Google'dan, Chrome'dan, YouTube'dan o'rganganingizda bo'lak-bo'lak razbroz ma'lumotlar beriladi. Lekin kitob bitta boshlasangiz A tochkadan B tochkaga sizni olib chiqib beradi. Avtomatik sizni sal bo'lsa ham aqlli qilib beradi.
yana aqlli qilib beradi, yana aqlli qilib beradi. Aqlli bo'lib ketganingizni o'zingizdan bilasizmi nima bo'ladi? Aytaylik, uchinchi sentrda nechta odam bor hozir? Ha. 50 ta odam bor. Mana shu narsani 212 ta qilish uchun nech pul kerak bilasizmi? Metro bo'lmaydi. Nima bor? Ostanovka bor. O'rtacha men sizga aytaman. Qayerda joylashgan? Anaqasini ayting, taxminiy orientirni. Jomiyda 50 ta o'quvchini 220 ta odam sig'dira olasizmi? 750 dollar pul ketadi. 750 dollarni evazdan 220 ta odam qilsa bo'ladi. 220 ta odamdan sizlarni tochka bezobisizlar. Men bilmayman xonalar nechta, lekin taxminan bilaman 100 tada uje o'tasizlar. 100 120 ta, to'g'rimi? 100 120 ta o'quvchilar bo'lsa, sizlar uje zarar ko'rmaysizlar. Keyingi 100 tadan taxminan hozir 250 mingdan 300 mingdan o'qitayotgan bo'lsangiz, 100 mingdan foyda qolsa, 200 tadan 20 million foyda qoladi. 20 million foyda degani bu 2 ming dollardan oshiq degani. Ana endi 750 dollar tikib turib 2 ming dollar olish xohlamaysizmi bir oyda? Shuning uchun qaysi kitob o'qish kerak bilasizmi? Muammo mana shu yerda. Bilmaydi, muammo mana shu yerda. Uchim center yurg'ishni o'rganish uchun men 120 dan oshiq kitob o'qib chiqdim oxirgi 6 yilda. Nima kitobni o'qish kerakligini ham bilmayapsizmi? Mana shu yerda muammo bor. Kitobni o'qish kerak. Kurs bo'yicha 12 ta kitob tayyorlab qo'yganman. Uchim centerlarni, masalan, 1 yil davomida o'qib chiqsanglar ham keyingi yilga mana shu shuni ushab turadi. Klientni ham ushab turadi, marketingni ham ushab turadi, prodajni ham ushab turadi. Prost o'qib chiqsanglar bo'ldi, buni qo'llasanglar bo'ldi. Ko'pchilik o'qib chiqishga sabr yetmaydi, lekin qilish kerak bu narsa. Agar o'sha narsani o'qib chiqishga sabr yetsa, bum tikkan pul bilan foydani oladi. Kitob o'qib topshirishi majburiy pralashiydi. Agar sizlar pralashiy bo'lsangiz, o'qib topshirib o'sha narsani amalda qo'llaydi. Amalda qo'llamayaptimi, o'qib chiqqani ham bekor. Amalda qo'llash majburiy. Keyingisi har bir o'quvchi rezultatini nazorati. Sizga savol. Taxminan tasavvur qilinglik, 5 ta guruhingiz bor. 3-chi guruhingizni ichidagi, masalan, Salimov degan bola kecha nima dars qilib keldi-yu, nimani qilib kelmadi? O'tgan hafta nimani qilib keldi-yu, keyin juma kuni nimani dars qilib keldi-yu, nimani qilib kelmadi? Siz agar uprolishi sifatida shuni bilmasangiz, uchim sentr taqdiri voy bo'ladi bir yildan keyin. Uchim sentrda 200 ta bola bor-ku. Qanaqa rezultatini kontrol qilaman? Demak, uchim sentr boshqarish hali bilmaysiz. O'rganish kerak. Mumkin bit uprolishi men aytishim mumkin, o'rtacha 500 ta bolani qanaqa ketayotganini rezultatini nazorat qilishi mumkin. Shunchaki sistemalashtirib qo'yish kerak bo'ldi. Hamma narsa tablitsa, hamma narsa CRM, hamma narsa programma, hamma narsa oddiy. U orqasidan yugurib yurmaysiz, bugun nima o'rganding, nima o'rgatdi, nima qildi, nima qildi. Yo'q. Bu sistema ishlagan evazdan sizga atchotni kelib turadi. Atchot degani maktabdagi o'qituvchilar jurnalga yozib sizga jo'natadigan atchot emas. Bu 70-50 yillarda qilinadigan narsa. Hozir boshqacha. Joyida bo'ldi, joyida bilasiz. Shu narsalarni yo'lga qo'ymas ekansiz, agar kontrol qilmasangiz, uchim sentringiz ichida o'quvchilar qaysi mavzuda o'qish kerak edi-yu, bugun, masalan, 26-chi mavzuni o'rganish kerak edi. Aslida nima mavzuni o'rgandi? 28-ni o'rgandimi, 20-ni o'rgandimi? Siz uprolishi sifatini nazorat qilmasangiz, o'qituvchingiz qanaqa dars o'tkazganini bilmaysiz. Evazdan 4 oydan keyin o'quvchilaringiz ketib qoladi guruhdan va nima bo'ladi bilasizmi? O'qituvchingiz aytadi: "Menga o'quvchi qilib bering, o'quvchilarim ketib qoldi." Siz aytasiz, nima ketib qoldi? Siz bilmayman, ketib qoldi de. O'qituvchi yo'q, dars o'tolmaganda. Dars o'tolmagandan dars o'turgan, rezultatni ko'rsatib bermagan u narsaga. Rezultat ko'rsatib bersa-chi, xona sovuq bo'lsa ham o'qiradi bola. Lech bir rezultat kerak, chunki u o'qishga kirish kerak, u yoqqa ketish kerak, bu yoqqa ketish kerak. Ketib qoladi mana ikkitasi. Rostakasim sabab bilan. Lekin 10 tadan 8 tasi ketishi bu уже katastrofa. Lekin vaholanki bu normal holat emas, bu Toshkentda hamma 8 ta ketmaydimi, masalan 8 oy ichida. Normal holat emas. Rasvo holat. Buni to'g'irlash kerak. Demak, uprolishni nima ish qilish kerakligini tushundik. Bu bo'yicha o'zi alohida dars bo'lmaydi, faqat ust-ustini ko'rsatib ketaman, ichi bo'yicha kirib ketamiz hali. Tablitsalar to'ldirish, o'qilish, bu qilish, bu kirib ketadi. Administrator ishlari bor. Kiruvchi administrator nima ish qilish kerak? Doim aprobniy ustoz bo'lishini ta'minlash kerak, 36 soat ichida kirishga probni yozish kerak, mos guruhga joylash kerak, ikkita darsdan keyin to'lovni qildirish kerak, har oy ikkita kitob o'qib topshirish kerak, raspisaniyani tuzish kerak. Raspisaniyani kim tuzadi desa, odatda kimga qaysi qulay vaqt biz o'tib tushib yuradi. Odatda shunaqa bo'ladi. Rasvo. Unaqa bo'lmaydi.
Расписание администратор тузады. Администраторымыз бізден додырра, расписание туза алмайды, онда додыр ішчен алмай. Йо, ростан, нормальный ішчен алмай. Расписание туза алмайапты ма, администратор? Демек, администраторлыки халы ярамейді. Китап оқып тапшырсын. Нима бойды? Клиент білен гаплеш отты, ин көп боткен мамалы бар, часто задавами вопросылы бар, көп боткен возраженелы бар. Шу возраженен хал кылыш бойды, китаплы бар, аудиолы бар, видеолы бар, тықылы отты. Органып тапшырсын, хар сафар сізге. У 100 000 тапшырышы мүмкін, у телеграмды тапшырышы мүмкін. Осы телефоным йоға ген, түйчен центрі түшіна тапшыр отты. Оқу отты, тапшыр отты, орген отты, мәңге телеграмды аудио жөнет отты. Мамна қайкен, мамна қылыш керекен, мамна қылыш керекен, мамна қылыш керекен, мамна қылыш керекен. Жөнет тұрады, сіз еш тұрасы болды. Мамы болмас мұнарыз. Mana bu joyda har 36 soat ichida probniyga kirdirish kerak yoki probniy bo'lganda 36 soat ichida kirish kerak degan narsa bor. Men akamiz bilan gaplashdim. Qachonga chaqirdim sizni? Qachonga chaqirdim? Keling deb. Gaplashdim bo'y telefonda siz bilan. 4:30 5 ga chaqirdim, to'g'rimi? U qachon? Keyingi haftami? Bugun o'zida. Chaqirdinglar, ammo bugun uzoq ertaga. Inning uji kech. Agar inningga cho'ziladigan bo'lsa, bu odam Nyu-Yorkga ketyaptilar, keyingi hafta keladilar. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, men har 36 soat ichida bularga kontaktga chiqib turaman. Nima degani kontakt chiqmoq? 36 soat telefon qilamanmi? Yo, telefon qilish shart emas. Har 36 soatda nimadir chiqib jo'natib qo'yasiz. Birinchi telefon qildingiz, yoki keyin SMS yubordingiz, keyin Telegramdan nimadir yubordingiz, keyin nimadandir har xil yo'llar ko'pga bog'lanadigan. Facebook bor, Instagram bor, telefoni bor, balo bor va hokazo bor, hammasi bor. Har bir joydan har 36 soatda ichida kontakt urib turasiz. Sizni esidan chiqarib yubormaslik uchun. Kelish kelgandan keyin keladigan kun telefon qilasiz 36 soat ichida yana probni chaqmas bo'lib qolib ketadi. Mana shu narsa bo'lmayaptimi? Uchib ketdi bu odam. Esidan chiqib ketadi, boshqa yerga ketaveradi. Rejalar ham o'zgarib ketadi. Agar 36 soat ichida siz ogohlantirib turaversangiz, reja o'zgarmaydi. Shu narsa qoladi menga, shuni qilishim kerak ekan deb. Behazar. Yoshligimizdan eslaylik. Klientlar yosh bolaga o'xshagan narsa-da, sizlarga kattalar aytdi. Hoy, bir narsa qilib qo'y, deyishdi. Masalan, hoy, gilamni yuvib qo'y bugun. Yoki ertaga, yoki gilamni yuvish kerak deyishdi. Bo'ldi. Yoz kunlari. Sizlar endi yozsizlar, kichkina sizlar bassenga cho'milishgani, langerga, u yoqqa, bu yoqqa ketdinglar, ketdinglar, ketdinglar. Yoz bo'yi boshqa etishmadi, lekin kuzda so'rashdi. Nega gilamni yuvmading deyishdi. Yosh bola emasmisizlar? Yuvmaysizlar. Lekin har 36 soatda ichida, oy gilamni yuvdingmi? Qachon yuvasan gilamni? Yuvdingmi gilamni? Qachon yuvasan gilamni? Qachon yuvasan? Duvursa, siz majbur yuvasiz. Voy voy, yuvish kerak ekan deysiz. Keyin tushunib yetasiz yuvish kerakligini. O'zi yetishgan oldin ham, lekin keyin tushunib yetasiz. Bu birinchi usul. Ikkinchi ko'rinish. Tasavvur qilamiz. Sizlarni yaqin o'rtog'ingiz uylanmoqda, turmushga chiqyapti. Ayollar turmushga chiqyapti, o'g'il bolalar uylanmoqda. Sizlarni to'yga ketdi. Hozir noyabr. Uni to'yi 18 avgustda keyingi. Hozir etdi, qo'lingizga taklifnoma berdi, birga bir gaplashdi, ketdi. 18 avgustgacha ko'rishdi-yamki, bir marta ham to'y haqida gapirmadi. Bir marta ham, ey, kerak bo'lsa 50 marta ko'rishdinglar, lekin bir marta ham bir kun oldin ham to'y haqida gapirmadi sizlarga. Ey, o'tam demadi, o'tasanmi ham demadi, bo'sh gapirmadi. Hozir noyabr. Oradan 10 oy o'tdi. To'yga borasizlarmi shu odam? Mana ayol kishi sifatida so'raylik sizdan. Sizdan so'raylik. 10 oydan keyin sizga taklifnoma bergan odamga o'sha yaqin dugonangiz edi, lekin bir marta ham keyin gapirmadi. Borasizlarmi to'yga? Uddali. Obshiy tanishlagan aytmagan, bir marta ham aytmagan. Obshiy tanishlar ham bormaydi. Yo, esdan chiqarish tugul, sizlar xafa bo'lasizlar. Agar yaqin bo'lsa, konishlar. Shuncha o'rtog'im bo'lib turib, endi qolsam. Yo'q, endi emas. 10 oy oldin etdi. Mana etdim. To'yim bo'yapti dedi. Hozir noyabr dedi. To'yim 18 avgust, 10 oydan keyin dedi. Undan keyin siz bilan 50 marta uchrashdi, lekin bir marta ham to'y haqida og'iz ochmadi. To'yga boram demadi. Nima aytaman, to'yga yetuvding qachon bo'yapti deb o'zingiz ko'ringlar. Qizlar o'zi to'yga bor. Taklifnomangiz bor-ku, ko'ryapmandingizmi deyman. Men shu javob berdim, ketdim. Qizlar boradi. Bormaydi, men javob beraman. Bormaydi. Sizda shunaqa voqea bo'lmagan. Shuning uchun siz boradi deb o'ylayapsiz. Sizni o'sha sheriklaringiz bor, o'pishi tanishlaringiz. O'shalarga ham shunaqa 10 oy oldin yetib qo'ygan, qaytib aytmagan. Bu shunaqa o'ylaydi, u shunaqa o'ylaydi, u shunaqa edi, bir-biriga aytadi, aytmadi, yo'q, qaytib. O'zimni to'yimda. Bormaydi. Men nimaga unaqa deyapman, bilasizlarmi? Men lichni shunaqa qilganman o'zim to'yimda.
to'yim 2019-yili avgustda bo'lgan, 19-da. Bilasizlarmi, qachon aytganman to'yga? 2017-yildan boshlab aytganman. Lekin bir marta aytgan odamni ikkinchi marta aytib qayta aytmaganman. Bilasizlarmi, shuning orqasida nima bo'ldi? Men 5 yil diplomatiyada o'qiganman-da. 5 yil. Kurugimda 10 ta bola bo'lgan. O'zbek patokda 56 ta bola. Kurugimda 10 ta bola bo'lgan. Bitta bola kelishdi. Nimaga? Yaqin odamlarga aytganda shu narsa ishlaydimi, ishlamasdimi bilmas, bilib olish uchun men o'zimni to'yimda sinab ko'rganman shu narsani. Men javob beraman deyotganim shundan kelib chiqqan. Bitta ham sindoshim kelmagan. Bitta ham sindoshim kelmagan, chunki men 2015-yil aytgan bo'lganman to'yimni. To'yim bo'lishini men oldindan belgilab, hamma narsani rejalab va o'sha kuni men to'yimni qilganman. O'zgarmagan. Masalan, to'y bo'lsin, xudo oldan keladi, nomi ishlatiladi, bo'ldi, xudo deb. Qiz tomonidan o'ylab gapiryapsiz-da. Men 2011-yili men to'yimni nechinchi sinfda bo'lishini bilib, o'sha narsani aytishni boshlaganman. Nimaga? Planlashtirish bo'yicha men o'zimda prioritet juda baland qo'yaman. Hamma narsa po plani bo'lishi kerak. To'g'ri, hamma narsa po plani bo'lmaydi, lekin 95-98% hammasi bo'ladi. Agar kurs boshlansa, to'yimni haqiqiy shu videosini ham qo'yib beraman. Mana kulyaptilar, Rustam aka, siz ko'rgansiz to'yim, to'g'rimi? To'yimni planlashtirilganini videosi. Minutma-minut to'yim ketyapti. Men boshqaryapman. Soat 13:00 da kelish kerak, 13:07 bo'lgan, 7000 so'm Mercedes olib kelayotgan odam shtraf to'lagan menga, minutiga 1000 so'mdan kech qolgani uchun. Lekin qolgan papalani ketilgan minutdan yarim soat zapas bilan yurganman har doim. To'yimni qachon bo'lishi? Minut soat nechida nima bo'lishi? Kim nimani olib kelishi? Kim kimni olib borishi? Kim nima o'sha gruppasi ham bor, xalamni ochib ham ko'rsataman. To'yim 19-avgustda undan oldingi kunlarda yozib qo'yilgan, kim kimga bog'lanish kerak, nechida keladi, kujora nechida keladi. Hammasiga yozilgan. Gul nechida keladi, fotograf nechida keladi, videograf nechida keladi, unga qancha vaqt ajratilgan, videoga olish, rasmga olish hammasi yozilgan. To'yni rejalashtirish mumkin bo'lsa, nimaga biznesni rejalashtirish mumkin emas? Siz o'sha xohlaganingizdek bo'lmaydi. Xohlaganingizdek bo'ladi. Men bitta shu skriptni, bitta shu 36 soatda ishlaydimi, ishlamaydimi, undan keyin etmasa keladimi, kelmaydimi bilish uchun men 5 yildan beri shu narsani sinayman. O'zimni to'yim bilan sinadim. Men shu narsaga rozi bo'ldim. Mayli kelmasin kursdoshim, mayli kelmasin sinfdoshim, lekin men ilm uchun sinab ko'raman, shu narsa ishlaydimi, ishlamaydimi. Kelmagan. Men javob beraman. Xolisiga shunda telefon qilib, starstamga patochnikga, men patochnikmisiz, boshqamisiz, so'raysizlar. Siz o'rtog'ingizni to'yi mashinga borganmi kursdosh desa, u juda oldin aytganda, keyin aytmadi, keyin bormadik degan javob keladi. Klientlar shunaqa. Agar siz 36 soat ichida siz unga xabar berib turmasangiz, bormaydi u. Kelmaydi u. Sizlar o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Voy, shunaqa jo'ski odam ekanmi? Kursdoshlarini, sinfdoshlarini olib kelmabdi deb. Bilasizmi nimaga? Bunga sabab ham bo'lgan. Men bu narsani taxminan 90-95% his qilyapman, chunki teoriya shunaqa edi, kelmasligini bilib qilganman. Shunga moslab to'yimni 450 ta emas, 200 ta qilganman. Behazir. Men qarindoshlarim o'zi 240 ta. Men uyimda 5 to'y bo'lganda, uyimga uchastkaga 240 ta mehmon kelgan. 5 to'y qarindoshlar keladi-yu. Kursdoshim bosh kelmaydi-ku. 240 ta ekan, men 200 ta qilaman, 40 tasi ana o'ynayotgan paytda almashalmash o'ynaydi, u qiladi, bu qiladi. Sanab ham chiqdim, 12 ta odamga joy yetmadi to'yim kuni. 200 ta joy berilgan, 212 ta odam kelgan. Endi balki uyimizni o'zi ham o'tirmaydigan odamlar bilan ular bilan qo'shib chiqsa, masalan, xolam o'g'li, tog'am o'g'li o'tirmaydi-ku mehmon bo'lib. Xizmatda bo'ladi. 230 ta, 240 ta ham bo'lishi mumkin. Men biznes teoriyasini va to'yim bilan sinab ko'rdim. Ras, to'yingizga kursdoshingiz, sinfdoshingiz kelmayaptimi? Klient sizni tanimaydigan joyga 36 soat ichida xabar berib turmasangiz, kelmaydi. Keladi. Juda ham zarur, dovyurak, yaqin bir narsa sizni bir narsa deb o'ylaganlar keladi, qolgani kelmaydi. 20% kelishi mumkin, 80% kelmaydi. Agar 36 soat ichida xabar berib turmasangiz. Mana shu kiruvchi adminning vazifasi kiradi. Taxminan 15 yildan beri shu bilan shug'ullanaman. 2017-yili noyabrdan beri. Taxminan 2010
2000 yillarda amaliy boshlagan bo'lsam, 2010 da amaliy boshlaganman. Daje institutga kirish balimni ham hisoblab chiqqanman o'shanda, qayotgan ishimdan. 2005 yillarda ishlab yurganda kichkina bola edim. O'sha yerda men ustozim shunaqa edi. Endi baribir olman tegi olma tushadi, kimdan saboq olsang shunaqa bo'lasan deganda, men ustozim hozir men qayotgan ishlarni shunaqa ish odam edi. U meni 3 yil tarbiyalaganda, 3 yil faqat shu narsaga o'rgatgan. Keyin undan ketgandan keyin men shunaqa ketib qoldim. Men hozir aytaman 2010 yil bitirganman, 2011 yil ISK topshirgan bo'lsam, ona tili repetitorga borayotdim. Xullas borayotgan repetitorlarimni shuncha vaqt sarflasam, bu narsani o'rganaman, bunaqa bo'lar ekan, bunaqa bo'lar ekan. Qaraganman, shaxsnostlikka topshirmoqchi edim. U yerda 140 proxodnoy ekan, men 155 yig'sam bemalol kontraktga kirar ekanman. U aka, bu aka, bo'l 155 yig'aman deganman. Oradan bir oy o'qigan, o'sha vaqt sarflaganman, u bo'lgan, bu bo'lgan. 1-avgust emas, o'shanda 2-avgustda imtihon bo'lgan. Hayit kuniga to'g'ri kelib qolgan 1-avgust. 2-avgust bo'lgan, imtihon bo'lgan, chiqib ketganman. Shu bilan 16 kundan keyin javob chiqqan, qarasam 155 u 3 yig'ganman. 0.3 ga adashyapman. Lekin tuch-tuch ketadi. Tayyorli 95-98% da bir xil ketadi. Va menga u normal holat edi. Bilardim shunaqa bo'lishini, lekin bilasizmi, ne normal nima bo'lgan? Proxodnoy 140-145 bo'lib yurgan o'qish yil 172 bo'lib qo'ying. Ha, yetmaydimi 172 bo'ladi deb? Men 180 olardim-ku deganman. Men rejalashtirganman, shunga qarab vaqtimni ajratganman-da. Yomon joyi shu ekan, oldindan bilib bo'lmasa ko'p narsani. Men xohlaganim bo'lgan, o'zimga erishadigan rezultatim, lekin u rezultatga bog'liq boshqa rezultatlar bo'lgan, u meni qo'limda emas bo'lgan. O'shanda tushunib yetganman, har doim zafas bilan qilish kerak ekan. Aytilgan narsani yarim nima deb berish kerak ekan, yoki bormoqchi bo'tganga 2 baravar planka qo'yish kerak ekan, shunaqa narsani tushunganman. Jahlim chiqib, keyin diplomatiyaga kirganman. Diplomatiya xalqaro iqtisodiy munosabatlarni 5 yil o'qib bitirib chiqib ketib, xullas 2 yil Moliya vazirligida ishlab, qarasam 2 million oylik. Qo'rqinchlidek, 2 million, 3 million oylik ishlash. Yana men bilmadim kimga qanaqa. Juda qo'rqinchli. Bilib qo'yinglar, Toshkent hududida agar siz 20 milliondan kam topayotgan bo'lsangiz oyiga, demak, siz yetarlicha foydali narsadan bahra ola olmayapsiz Toshkent hududida. Ko'p narsalar sizga qimmatli qotgan bo'lishi mumkin. Masalan, uchun bitta seminarga kirishingiz kerak, u 1 million 800 ming. Lekin bitta narsaga kirishingiz kerak, 300 dollar. Bitta kunliklar bor-da, anular keladi masalan. Aytaylik, Brian Tracy keladi, u keladi, bu keladi. Yo, hammasi kirish kerak demayman. Shunchaki bahra olish uchun kirsangiz ham, o'zingizga samatsiyangizni ochish uchun kirsangiz ham, anta 700 dollar topib yurgan odam, yo'q, ay, deydi. Nima deysan, qanaqa 500 dollar, men oyligim deyarli shunaqa bo'lib qoladi. Asanta 20 million topib yurgan bo'lsangiz, 500 dollar shuni ajratasiz. Normal pul hisoblanadi, chunki o'sha pulni evazidan keyin siz ko'tarilishingizni bilasiz. Okruženiye juda katta ta'sir qiladi. Xullas, kiruvchi admindan keyin chiquvchi adminning ishi bor. Chiquvchi admin to'lov kechikayotganlarga qo'l qiladi, yangi ustozlarni adminlarni rezyumesini tuzadi, dars planini, dars bo'yicha ketishini ta'minlaydi, har oy 2 ta kitob o'qib topshiradi. Majburiy 2 ta kitob o'qib topshirmasa, demak, u o'sishni xohlamaydigan administrator, o'sishni xohlamaydigan administrator sizlarning ishxonangizga zarar yetkazadi. Chunki patologiya tiralib qoladi. Bo'ldi. Shu bilan nima ish qilish kerak? Qachon qilish kerak? Nima qilish kerak? Faqat sizdan so'rayveradi. Administrator sizdan ish so'rayotdimi, nima qilishcha? Kerak emas uni qilishcha. Yoki o'rgansin, nima qilishcha? Sizdan nima aqlli bo'lib ketsin o'zini sohasi bo'yicha. Yoki xayr, boshqasini o'qib qo'ydi. Bu degani, tab haydab yuborib, keyin yangisini olish emas. Yangisini qurmasdan eskisini buzma. Oldin yangisini qurasizlar, keyin eskisini ketkazasizlar. Agar o'sishni xohlamasa, o'sishni xohlamadimi, u ishchi sizga kerak emas. Yo butun umr o'sha uchimizda turish o'rgandiga ketish xohlaysizlarmi? Yana bilmadim. Borgan sari kattalar kattalaveradi, kichkinalar yovib ketaveradi. Borgan sari. Keyingisi, korporativlar bilan ishlaydigan administrator. Bu nima degani? Toshkent hududida, masalan, aytaylik, 400 uchimni sentrda uzoqgacha bir 40-tasi 50-tasi korporativlar bilan ishlaydi. Qolgan 350-tasi korporativ nimaligini ham bilmaydi. Men sizga bitta fakt aytaman. Korporativ o'zi nima? Uchimni sentr bor, ishxonalar bor. Masalan, turist firmalar, mehmonxonalar, klinikalar, nimadir ishxonalar bor. Bu odamlarni zo'r rus tili o'qituvchisi bor, bularni o'qitib bera oladigan. Jonatib bularni ishxonasida o'qitib berishi mumkin. Ingliz tilini o'qitib berishi mumkin, rus tilini o'qitib berishi mumkin, nimadir fanni o'qitib berishi mumkin, lekin bu narsani qilishmayapti. Korporativdan qancha pul topsa bo'ladi, betim?
2010-yil statistikasini aytaman sizlarga. Hozir hech kim bunaqa katta korporativlar bilan ishlamayapti. 2010-yili Jahon Study degan Champion Center eshitganmisiz? Toshkent shahrida 8 filial, 5 viloyatda filial bo'lgan. Yorqda shakar. Haftasiga xo'jayini 20 million o'rtacha topgan shu payt. Dollar o'sha payt bo'lsa 2010-yili 1800-1900-2000gacha bo'lgan. Bu degani haftasiga 10 ming dollar topgan. Oyiga 40 ming dollar topgan. Yorqda shakan dars o'tish. Dars o'tishdimmi? Ishlash. 2010-yilda o'zida 1 yillik kontraktni berdi. UCL bilan Beeline'ga korporativ darslarini o'tish uchun 1 yillik shartnoma tuzgan 350 million so'mga. Bilasizmi, dollarda qancha bo'lgan o'sha payt? Qancha? 180 000 dollarga yaqin pul bo'lgan. Primer. 160 000dan 180 000 dollargacha pul tushgan. Arenda to'laydimi korporativ evazidan deb ko'raylik. To'lamaydi, chunki u Beeline'ni UCL ofisiga borib dars o'tadi. Kimga pul to'laydi desa, 35% o'qituvchisiga pul to'laydi. 150 dollar pul tushdi. 35% o'qituvchisiga pul berdi. Naloglan berdi, 50% ketdi deylik. 150 mingdan 50%ini olib tashlasak, qancha qoladi? 75 ming dollar. Hech qanaqangi buni o'quv markaziga odam kelmaganda 1 yilda to'xtatdi bitta ishxonada. Mana korporativ qanaqa ishlaydi. Baraka toping, rahmat. Nimaga 2010-yilda ishlagan narsani hozir ko'pchilik ishlata olmayapti? Chunki duxi yo'q, shunaqa ishlaydi. Men egasini taniyman o'shani. Uchevin Center bo'yicha ustozlarimdan biri. To'g'ri, hozir ishlamaydi. 2012-yilda yopildi, 2014 yana yopildi. Dabdalasini chiqarib tashlashdi. Chunki ko'p pul topib tashladi. Haqiqatdan ko'p pul topib tashladi. Ko'p pul topib tashlagan o'sha yillari bilardinglar, uzoqqa bormagan hech qachon. Noldan tankingiz yo'q, ko'p pul topasizmi? Yo'q bo'lib ketgansiz. Bu mening gapim emas. Bu davlatimiz rahbarlarining gapi. Va o'shalar tozalandi deb aytiladi. Xullas, 2012-yili bir bosishdi. 2014 bir bosishdi. Keyin qaytib Chevin Center sohasiga kirmaydigan bo'ldi. Lekin oyiga 80 mingdan 100 minggacha topdi shu kishi. Oyiga 80 mingdan 100 minggacha Chevin Center top turgan bo'lsa, nimaga hozirgi Chevin Centerlar 5 ming, 6 ming, 10 mingcha vay deb yuboryapti? Hozir Chevin Center ko'payib ketdi-da. To'g'ri. Lekin hali ham rasvo-ku Chevin Centerlar. Siz zo'rri bo'ling, o'sha pul sizga keladi. To'g'rimi yo'qmi? Sakrab yuradi uchim sentrdan uchim sentrga. Bu yerda unga sakrab, bu yerda unga sakrab. Bo'lmaydi, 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 sakrab yurishibdi. To'g'ri. Iqtisodiy faktorlar bor. Masalan, iqtisodiy faktordan oladigan bo'lsak, international oyiga hozir 1.5 milliard pul aylantiryapti. Sizga savol bermoqchiman. Nima deb o'ylaysiz? Ular necha pul bilan pulga anaqaga kirgan? 1.5 milliard oborot qilish uchun 1 million dollar bilan kirgan deb o'ylaydimi odamlar? 500 ming dollar bilan kirgan deb o'ylaydimi? Oldin 100 ta bo'lgan bo'lsa, hozir 400 ta bo'lgan. Ko'paysa ko'payib ketdi, oshma, ana qilmadi, kamaymadi. Men nimaga bunaqa deyapman? 2009-yildan beri o'zim dars beraman. Men haligacha dars beraman sistemamni qurish uchun. Ingliz tilidan, u tildan, bu tildan, ona tildan dars berib yurganman, tilchi bo'lganman. Oldin bitta hududdan 15 ta odam chiqadigan bo'lsa, hozir o'sha hududdan 50 ta odam chiqyapti. Men o'zim real ko'rib turgan narsamni aytaman. O'sha hududni o'zidan. Chunki men o'zim eksperimentchiman, eksperimentlardan xulosa chiqarib sizlarga gapiraman. Osmondan bunday olib shunaqa bo'lsa kerak demayman. 3 yillab, 5 yillab, 7 yillab eksperiment qilib, keyin shu narsani bitta fakt sifatida aytaman, shu narsa rostdan ishlaydi deb va shunaqa bo'yapti dedim. Xullas, muammo uchim sentrlar sistematik ishlamayotganiga.
Men etişim mümkün. Haz gəpirib çıxotkən nəsələrimi 100% həmməsini qıptaş egəm mən digən ilə bağmı içi dedi. Mən üçün sentrimdə cari qıptaş egəm mən şu nəsələrini bəbir rezultat verməyəb dedi. Qısayla rezultat bir yortdaş egəm. Və bu nəsələrini qəndək qılınışını 8 dərsi qorub çıxamız, onu kəmədə bir yil sələ öz iləgə bir nidrət qılış bilən bəyət bələ sələ. Yəni, kırgiziş bilən. Bu dəcə 2 ildən 3 il geçəyəm ötkə durad. İnternəşin bir ildə çıxıb getib qaldı böyle ismi. 2012-ci il açılgən ola. 2014-ci il yapılıb getdi. Yəni qaytıb açıldı. Yəni qaytıb açıldı. 2014 nöldən başlayıb açdı. 2014, hazır 2019, 5 ildə şuna qəb oldu. 5 il aldın kimdir 3 evin sentri açıqan bəsə, ayıqa 1,5 milyard abarot qımayatıqan bəsə, yəni saçdırıb qorursan özü bilə. Bu ayıqa 1,5 milyard, ayıqa 18 milyard qoyadı. Kimdir ayıqa 150 milyon, ayıqa, ya yiliga 1 milyard 800 milyon səb qoyadı. Yiliga bir xil vaxtda açılgın. Fərq nəmədə bu gən? Yönəliş çalışdı. Kimdir sistematik etkən, kimdir təxmini etkən? Üç evin sentri şuna qəb bəsə gəyədi, bir ayışla vurgən, bir ayıq, ona qəb olmayıdı. Qaydırlar bəna işləgən. To'g'ri qiynalgan, to'g'ri qiyin bo'lgan, to'g'ri spetsialist topishga qiynalgan, to'g'ri o'zi tarbiyalagan, o'zi pul sarflagan qaysidir mana bu o'qituvchi uchinchi sentr foydadan pul obrotdan 30% foyda ko'rsa, bu uchinchi sentr obrotdan 10% foyda ko'rgan. Qolgan hammasini rasvot ko'rgan. Lekin buni obrot kattalashib ketganda endi bu 150 million oyiga topyapti, bu endi hali ham 30 million, 40 million yoki 20 million topyapti. Bilib qo'yinglar. Ishxonangizga tikasizlar, ishxona sizlarga beradi. Ishxonangizga tikmaysizlar, ishxona sizlarga bermaydi. Xullas, korporativdan kelgan, sizlarda 80ga 20 administrator bo'ladi. Buni oddiy qilib tushuntirganda shpion bo'lishi. Nima degan shpion? Hamma yerda nima bo'yapti, qachon bo'yapti, nimaga bo'yapti, qanaqa bo'yapti, hammasini bilib yuradigan, sizga aytib turadigan bitta sotdi bo'lishi kerak. Hay, sotdi. Qani nima gap? Nima bo'ldi kechqurunsa? Mamma bilan mamma daxanaga jang qilishdi. Mamma naqa bo'ldi deydi. Qissa qilib aytganda shunaqa narsa bo'lishi shart. Chunki bu shart emas, boshqa uchim sentrlardan qarash. Bu internetdan qarasin, bu boshqa davlatlardan qarasin, lo'q qarasin. Istagan katta kompaniyalarni qarasanglar, agar iqtisod bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, R&D degan bo'lim bo'ladi, bilasizmi? R&D degani mana shu soha bo'yicha kim yengillik qotdi, kimni sotib olishimiz kerak va nima yengillik qilish mumkin, biz shuni qilishimiz kerak. WhatsApp chiqyapti, davay tez sotib olish kerak. Bum, Facebook sotib oldi. Telegram chiqyapti. Anaqaga chiqarish kerak, durovga chiqish kerak. U atkaz qildi. Instagram chiqyapti. Uni olish kerak, Facebook bum o'ziga oldi. Snapchat chiqyapti, olishimiz kerak, 3,5 milliard. Yo, atkaz qildi. R&D shun bilan shug'ullanadi. Yangi chiqayotganlarni qaraydi, kim bizga ugroza bo'lishi mumkin? Shuni o'zimizga olaylik. Yoki yana yangi nima paydo qilsak bo'ladi. Juda katta miqdorda pulni har yili o'shanga ajratishadi. Sizni ham bitta R&D'ingiz bo'lsa, kichkina holatda bitta odamdan iborat bo'lsa ham, lekin ishonchli odam bo'lsa. Chunki bu R&D agar nobohodo kimgadir o'tib ketib qolsa, sotilib ketib qolsa, birdaniga ikki yoqlama o'yin qilsa, sizni hamma narsangiz yo'q o'tib ketib qoladi. Ma'lumotlaringiz bormi, bazangiz bormi, boshqangiz bormi, hammasi o'tib ketadi. Bu odatda yo o'zingiz o'tkiz bo'ladi, yo o'zingiz bo'lasiz, yo nimadir bo'ladi. Hech bo'lmasa shuni boshiga qilishingiz kerak, yo kelgan shu narsani bo'limlarga bo'lib, har xil ichiga qilib qo'yishingiz kerak. Hamma kalitni bitta odamga berib qo'ymang hech qachon. Har xil bo'lsa, bitta odam ketsa, u kalitni qaytib to'g'rilab olasiz. Keyingi bo'limimiz marketing bo'lishi kerak. Endi marketing haqida juda ko'p gapiriladi. Marketing iloji boricha aytaman, eng arzondan boshlaydi, keyin eng qimmatiga o'tasiz. Eng arzondan boshlash degani tekshirilgandan boshlaydi. Ko'pchilik tekshirmaganini ham qilib qo'yadi. Bu nima degani? O'ylaylik. Mana bu marketingni anaqasi bo'lsin, ketma-ketligi. 40 ta joyga reklama berish kerak. Ko'pchilik o'ylaydi. Qatga reklama berish kerak desa, zo'r odam keladigan joyga berish kerak. Xo'p, u qayer desa, endi bilmadim endi shu radio bo'ladi, televizor bo'ladi, banner bo'ladi, balo bo'ladi, battar bo'ladi. Unaqa ishlanmaydi marketing. Tansiqboyevni ishlayapsizmi? Tansiqboyevni o'sha joyda nechta bannerdan nima odam telefon qildi? O'sha joyda atrofdagilar Telegramdan nechta telefon qildi? O'sha paytda Instagramdan, televizordan, boshqadan shu narsani tekshirib chiqasiz. U nafaqat uchirni sentr bo'yicha, u salon bo'lsin, u oshxona bo'lsin, restoran bo'lsin, boshqa bo'lsin, hammasini reklamasini sinab ko'rasiz. Chunki o'sha hududga o'sha tipdagi reklama ishlamasligi mumkin siz biznesingizda. Analiz qilib chiqasiz, boshqa bizneslar bilan analiz qilib chiqasiz, o'zingizni bizneslaringiz bilan analiz qilib chiqasiz, hudud bo'yicha analiz qilasiz, mana bu strategiya bo'yicha. Shundan keyin sizda aniq raqamlar paydo bo'ladi.
ha, mana bu joyga bersak, taxminan mamuncha qo'ng'iroq bo'lar ekan. Shuncha qo'ng'iroqdan buncha odam kela olar ekan, chunki qolgani boshqa viloyatlardan bo'lar ekan. Kelganidan mamunchasi qolar ekan, mamunchasi pul to'lar ekan, aniq raqamni evazidan bum pul to'laysiz. Aniq raqam chiqarmadingizmi, pul to'lamaysiz. U qimmat deb aytaman. Biznes trenerlar esa mana sizdagi sistema, marketingni joylari, reklama qo'ringlar. Qancha ketadi desa, 5500 dollar ketadi deydi. Ha, u qattiq qancha kelishini bilmayapti-ku. Nima deydi? Sinab ko'rasizlar hammasini bittadan. Taxminan 5500 dollar pul ketadi. O'shandan yaxshi keladiganlarni keyingi yil berasiz dedi. Ha, bu to'g'ri, yomon emas, lekin birinchi yildan 5500 sarflash shart emas-ku. Sizdan oldin shu narsani qilib ko'rganlar bor-ku, biroz sinab ko'ringlar, prosta bilib chiqinglar, prosta aniqlab chiqinglar. Qanaqa aniqlab chiqamiz? Bizi borsa yetmaydi-ku. Ha, uni kitoblari bor-ku. YouTube bor, Google bor, mana shu narsani qanaqa o'rganish usullari bor-ku. Mashinda emas, mashinda bilimi. Bu muammoga birinchi marta sizlar uchrasizmi deb o'ylaysizlar? Sizlardan oldin million ta odam uchragan. Million ta odam uchragan muammoni esa internet tiqib tashlayapti ma'lumotni. Keyingisi, ma'lumotlar bilan ishlashda ko'pchilik muammo bo'ladi. Masalan, Tansiboyevda ishlayapti uchim center yoki Jomiyda ishlayapti uchim center. Oxiriga ketgan 10 ta o'quvchi bor. Oxiri ketgan 10 ta o'quvchidan nechtasi nima uchun ketganini menga ko'rsata olasizmi hozir? Ko'rsating. Yo, aytib bermang, ko'rsatib bering bundoq qilib. O'sha ko'rsatish kerak sabab bo'ldi. O'quvchilar bilan administrator ishlaydi. O'quvchilarni to'g'ri o'qitib ishlaydi. Chunki men eng yaqin kirib kelgan ishga biznes to'g'ri. Ha, tushundim. Yo, men ko'rsatib bering deganimda mendan statistika telefoningizda bo'lsa ham unda ko'rsatib bering deganmi? Hozir bu yo'q. Sizda-chi? Yo'q, muammo shuda. Qaysi o'quvchi qatdan keldi? Nechta odam keldi? Qaysi o'quvchi qatda o'qiyapti? Nima o'qiyapti? Qaysi o'rinda o'qiyapti? Qaysi o'quvchilar ketdi? Nima uchun ketdi? Qimmatmi? Uzoqmi? Kerak emasmi? Boshqa yerda o'qiyaptimi? Kategoriyalarga bo'lib chiqish kerak. Mana shuni evazidan siz aniq bilasiz. Aniq bilmasangiz, bu muammolarni hal qila olmaysiz. Bu o'pshi ko'rinishi, lekin u kunma-kun bo'lish kerak. Qaysi chisloda qancha odam kelib, nima uchun ketyapti, mana shu narsani statistikasini tutib chiqishingiz kerak. U narsa bir kunda bo'lmaydi. Har kuni bitta-bittadan kiritilgandan ketdi. Ketdi, nima uchun ketdi? Shuni kiritib qo'yildi bo'ldi. Sizda ba'zi yig'iladi. Bu o'zi CRM sistema bilan hal qilinadigan narsa, lekin CRM sistemani Toshkent hududidagilar hozir ko'pchilik ko'tara olmayapti. Lekin aslida kerak bu narsa. Oyiga 50 dollar esa qimmat deyishyapti. Mana shu 50 dollar sizlarni 500 dollar ko'paytirib beradi pulingizni. Tofot deyli 1000 dollar, 50 dollar tiksanglar, topasizlar yana 1.5 dollar. Ya'ni оборот botuvda 50 million, shuni tikdinglar, bo'ladi оборот 80 million. Mana shuni o'zgaradi. Ras CRM ga pulimiz yetmayaptimi? Oddiy Excelda o'zimiz shu narsani qilaymiz. Bu narsani oddiy tablitsa tuziladi, Excelda qilinadi, Google Drive joylanadi, ko'rib chiqiladi, Excel tablitsa bilan to'g'rilab chiqiladi. Всё, shunisi bo'ladimi yo'qmi? Oddiy narsa. Va undan keyin o Telegram kanallarida reklama qilish, necha soat ichida nima qilish, prosta vaqtimiz уже to'r bo'ldi, to'rgacha ajratdim-da, уже 5 ta kam, 3 ta kam qoldi. O'qituvchilardan kriteriyasi ko'pchilik o'qituvchilar mashinga taqalib qoling. Uchirni sentrilar bor, o'qituvchilarni ishga olgan sizlar, mana bunaqa deb o'ylaydi. Har bitta boladan 80 mingdan pul beraman, 100 mingdan pul beraman deydi kelishayotganda. Dabdal o'qadigan, o'qitadigan o'qituvchiga ham shuni beradi, zo'r o'qitadigan o'qituvchiga ham shuni beradi. Nima deb o'ylaysiz, adolatdanmi shu? Men adolatdan emas deb o'ylayman. Men uchim sentrlarda dars bermayman. Uyimda dars beraman. Lekin uchim sentrlarda ba'zida o'shani sistemasini qurib berayotganimda o'zim ham dars beraman uchim sentrda va har bir boladan o'rtacha 250 ming so'm olaman. Nimaga sen 250 ming so'm olasan? Chunki men 70 bittadan 70 ta olaman, o'shaning uchun deyman. Nimaga an unga 100 ming berishim kerak desa, chunki 10 tadan 4 ta qolyapti deyman. A qanaqa bir olsan shuni kriteriyasini ajratsa bo'ladimi deganda 100 ballik kriteriya tuzib chiqilgan. Necha ball olganiga qarab shunaqa oylik to'lanadigan qilib. Mana shuni san qilsangiz o'zingiz uchun sentrizda. Masalan 100 ballik necha pul oylik berish xohlaysiz masalan bitta o'quvchidan 150 ming berish xohlayman, 100 ming berish xohlayman. 100 ballik 100 mingmi? 80 ball oldimi 80 ming berasiz bitta o'quvchiga. 60 ball oldimi 60 ming berasiz. 20 ball oldimi 20 ming berasiz. Chunki bu o'sha o'qituvchi shu narsaga arziydigan o'qituvchi ekan. Rasmiy o'qituvchi ekan-da. Oyligidan qoniqmayaptimi? Siz uni bilimidan qoniqmayotganingizni ko'rsatib qo'ying. O'z, o'rgan, yorvor,
pulini ol. Mana shu narsani qo'yish kerak. Hozir bu yerda bir 7 ta dona ko'rsatib qo'yilgan, birga bir o'tish kerak, yo'qolish kerak, yo'qolish kerak. Bu mana qatorma-qator 100 bor o'tgan. Mana endi spiskka bu. Probni o'qituvchining oyligi sistema tuzganingizda общий 3 ta bo'lim dediga bosha. Probni o'qituvchilar bo'limi, sales bo'lim, marketing bo'lim 100% deb aborot bo'lsa, mana shu narsani 3 ga bo'lasiz. Pul 33 bu yoqqa ketish kerak, pul 33 bu yoqqa ketish kerak, pul 33 bu yoqqa ketish kerak. Mana bu 33 ni endi buning ichida taqsimlaysiz. Odatda probni o'qituvchining oyligini stabil qilib olinadi, lekin 3 ta kategoriyaga bo'lib. Ya'ni san probni o'qituvchisan, chotga o'tarkansan, yortpashirkansan, senga stabil 5 million oylik beraman. Lekin evazidan mana bu kriteriyaning mana bu foizga javob berishing kerak, mana buncha o'quvchining mana munchasini olib qolishing kerak va darsingdan mana shu o'tib berishingdan tashqari bo'sh vaqtingda sen oldingga kelganlar bilan qo'shimcha shug'ullanishing kerak. Mana bu kriteriyalarni bajarsang, o'z vaqtida to'g'ri doim bajarsang 40% oyliging bor. Har oy apros qilaman mamladan va qolayotgan o'quvchilarni 10 tadan mamunchasi qolyaptimi? Masalan, 10 tadan 9 ta qoladini men 100% deb hisoblayman. 10 tadan 10 topib qolsang, men 120% yoki 110% deb hisoblayman. Ya'ni oyligingni qo'shib beraman. 10 tadan 10 topib qolmayman deb ishonmayman. Chunki endi to'g'risini aytaman, kamda 10 tadan 10 topib qoladigan. Bor, yo'q demayman, kam. 10 tadan 6 topib qolyaptimi? Demak, oyligini muncha foiz kamaytiraman degan narsani aytib chiqaman. Shunda u 5 million oyligida yoki tushadi yoki ko'tariladi, anaqa yuraveradi. Shunda siz 33% mana shu o'quv bo'limiga kiritgandan o'sha 5 million oylikni mana qilib berasiz. Ye, 5 million o'tkazib bersam, o'zi o'qituvchiga men 40% beraman uchim sentrimda, 30% beraman-ku. Unutinglar bu gaplarni. Prosta unutinglar. Bermaysiz 30% 40%. Siz endi summa berasiz o'quvchi sonini. Shunaqa ishlasa bo'ladimi? Internet shunaqa ishlaydi. Men nimaga internet deyotibman? Chunki hozir nomer 1 pul aylantirish bo'yicha. Prosta nomer 1 qanaqa ishlayotganini bilsanglar, sizlar o'shanga intilib, shunaqa chiqish oson bo'ladi. 1.5 milliard obrot qilayotgan odam qanaqa ishlayotgan bo'lsa, o'sha qoida bo'yicha ishlasanglar bo'ldi. Hatto 1.5 milliard qilmasanglar ham oyiga 150 million boshqa qilib olasizlar. U nima qiladi? O'quvchi kelyapti, senga 80 ta bola beraman deydi. Oyliging 8 milliondan boshlanadi deydi. Bonusga qarab 10 million, 12 million, 14 milliongacha berishim mumkin deydi. Bonusga qarab. Bonusga qarab deydi. 80 ta bola 8 million oylik kishi boshidan nechta pul tushyapti? 100 ming so'mdan tushyapti. 100 ming so'mdan tushyapti. Dars 500 ming so'm. Dars 500 ming so'm. Bitta boladan nechta puldan pul beryapti? 20 mingdan 20% tushyapti. Nomer 1 uchim center 20% beryotgan ekan. U foiz moiz demaydi, u menimcha oylik beraman deydi. Chunki ishonadi nechta bola yig'ib berishimda, men senga 80 ta bola beraman, 8 millionni beraman deydi. Tushib ketsa ham, lekin beraman 8 millionni deydi. Chunki u o'ziga ishonadi, shuncha yildan beri ko'tarib kelyapti marketingini. Ishonganidan shu narsani aytadi, o'qituvchi keladi, bo'l 8 milliondan boshlanar ekan deydi, ishlaydi 9.5 million oylik oldi, mazza qoradi, yana ishlash boshlaydi. 12 million, men sentrlarda misol uchun ishingizni ko'rsatib berasiz, rezultatni ham ko'rsatib berasiz-ku. Ani yo'q sizga qanaqadir o'sha etilgan va'da qilingan oylikni bermaydi. Mana shu o'quv markazlar уже dabdala chiqib ketadi. Mana shunday bo'lmasligi kerak deyapman. Masalan, shunaqa o'quvchi bor, mana yo'q, biz boshqa unaqa bera olmaymiz deb gap boshlanadi. Уже biz yangi ochilgan o'quv markaz, boshqa unaqa qila olmaymiz deb. Mana shunday yo'q ketadi. Odam ishlagisi kelmaydi. Mana shunaqa bo'lmaylar deb aytaman men ham. Boshida boshlagandan shunaqa oylik bilan boshlaydi. Qo'ymaydi, oylik. Bo'ladi. Bo'ladi. Men sizga optimdan kelib chiqib aytaman. Boshda boshlasa shunaqa qilsa bo'ladi deyaptilar. 2017 yil 21 noyabrda 7 ga borganimda o'sha Ice Study bo'lgan. 62 ta o'quvchisi bo'lgan. Bo'ldi, eski o'quvchilar eski sistemada ishlaversin. Ularga tegmaymiz. Yangi o'qituvchilar olamiz, yangi sistemada qilamiz. O'quvchi sonidan 100 mingdan beramiz, mana kriteriyalar bilan deganman. Muncha foizdan beramiz demaganmi? Chunki oylik o'shanda dars pulini nechta pul qilishni o'zimiz ham bilmaganmiz. Nechta puldan o'qitasizlar desam, ko'p raqamlar eshitdingizmi menga? 250 ming, 260 ming, 280 ming, ular ham shunaqa edi-da, 220 ming, 230 ming, 240 ming, har xil edi. O'rningga qarab har xil pul qilib tashlagan edi.
Biz bilmaganmiz. Bodomzor metroda men birinchi marta ishlashim edi payt. O'zi bu yer aholisi necha pul ko'taradi? Birib so'rasam, bittasi 400 mingdan o'tadi, bittasini so'rasam 150 mingdan o'tadi, bittasini o'tsam 300 mingdan o'tadi, hammasi har xil o'tadi-da. Короче, tekshirib ko'rmoqchi bo'lganmiz, 300 mingdan o'tib ko'ramiz. Agar ko'tarsa, 350 mingga chiqamiz. Ko'tarmasa 300 mingda qolamiz, yana ko'tarmasa 250 mingda tushamiz. Shuni sinab ko'ramiz deganmizda. Men senga o'qituvchiga 100 mingdan kishi boshidan oylikdan beraman, o'quvchidan deb aytganman. Oylik ko'tarsam ham, tushirsam ham, chunki men sinab ko'rishim kerak. Marketing xodimi hali bilmayman deb oldindan suhbat qilib kelishgan va uning kriteriyalarini berganman. Bola o'qiganda o'sha payt oylik tushganini ham, ko'tarilgani ham bo'lgan. Biz skidkan berib tashaganmizda oyiga. Boshda o'tdi nima tizim ishlashini, chunki men u joyda o'sha ko'chada birinchi marta ishlashim edi. Har bir perekrostka, har bir ko'chani strategiyasi har xil bo'ladi. Va uni topib olganimizcha biz o'sha kishi boshidan 100 ming deb turganmiz. Kerak bo'lsa yonimizdan beramiz deb. Lekin bu o'zini oqlagan. To'g'ri, shuning uchun ular 700 ta. Qolamaydi o'qituvchiga. Misol uchun, ertas talablarimizni biz hozirdan almashmasdan rasmizadi, yangi ochilgan joyda o'tiraveradi. To'g'ri. Shuning uchun ham ular 700 ta. Ani 100 talikni ichlamas. Tushunarli? Xullas 700 tadan ichidan olib ketmanglar. Produkt chem centerda produkt kamida 4 ta bo'limni tashkil topsin. Ya'ni ingliz tili o'qitasizlar. Ingliz tilini o'qitinglar haftasiga 3 marta, oyiga 12 marta. Asosiy produkt bo'lsin. Qo'shimcha produkt bo'lsin. Darsdan tashqari shug'ullanishingiz uchun. Bonus produkt bo'lsin. Mana shu narsani tugatganda nimadir bera olishingiz uchun kutilayotgan produkt bo'lsin. Shu narsani tugatgandan keyin nimagadir erishish bo'yicha. Bu nima degani? Agar men o'zimni abrizisimni olib gapirsam, dars o'taman-da hali ingliz tilidan. Oyiga 12 marta. Lekin qo'shimcha 6 marta kelaverdingmi? Bonus produkt bo'yicha men unga ingliz tilidan tashqari boshqa narsalarni ham o'rgataman. Men o'zim marketologman, o'zim menejerman, o'zim shu narsaman, o'sha narsani kelajakda kerak bo'ladigan sohasiga qarab yo'naltirib narsalarni o'rgatish boshlayman. Darsdan tashqari paytda. Kutilayotgan produkti. Dars o'tishni xohlayman degan o'quvchilarni o'rtacha 1 yilda dars o'tishni biladigan o'qituvchi qilib chiqarib yuboraman. Uyida dars o'tib, rektorlik qilib o'qishni o'qiradigan qilib. O'rtacha ular 1 milliondan boshlanadi oyligi 7-8 milliongacha chiqib ketadi hozir. Masalan, hozir menda 7 oydan beri o'qiyotgan bola uje oyligi 1400 ming so'm. Ya'ni menda o'qiydi, uyida rektorlik qiladi, mahalladagi bolalarni yig'ib. Masalan, 7 ta bolaga qo'ygan 200 ming so'mdan 1400 ming so'm pul topadi. U litsey bolasi 3-chi kurs bitiryapti, hali bitana qilmagan. Institutga kirgandan keyin anta 800 ming oyligi ishlab, kontraktini to'layman deb siqilib, bir narsa qilib o'qimay tashlab yormaydi o'shanda. Anta institutga kirgandan keyin 3 million oylik topib turgan bo'lsa bola qo'rqmaydi kontraktidan. 10 million, 15 million, men 5 oyda to'lab qo'yar ekanman deydi. Adab berib turing, qarzdan qilib beraman sizga. Tog'a berib turing, amaki berib turing, o'rtoq berib turing, shunaqa qiladi. Problema bo'lmaydi. Mana kutilayotgan produkt nima? O'z ingliz tilini o'rganyapti. Har kuni kelishi mumkin. Bonus produkt beraman. Marketing, marketing bir narsa bo'yicha o'ziga kerak bo'yicha va dars o'tadigan bola qilib chiqarib yuboraman. Sizlarning uchun sentrida har xil narsa bo'lishi mumkin. International nima qiladi? Nimaga international olma? Просто bitta namuna oldim boshqaga chalg'imaslik uchun. Asosiy darsi bor, oyiga 12 ta. Qo'shimcha darsi bor, akademik support bilan. 4 ta 6 ta o'qituvchi alohida ishlaydi ular bilan. Zo'r o'qigan gruppani doimo har chorakda ular bazani uyushtirib, tekin o'zini yonidan qiladi. Toshkent aylantiradi, pitsaga boradi, bowling qiladi, o'qiladi, bo'qiladi, bonuslarini beradi. Anaqalari bor, ba'zi ora-orada chempionatlar bir narsalar bo'ladi, o'shalardan 5 tasini, 6 tasini Dubayga Singapurga, Malayziyaga o'zini yonidan olib borib aylantirib keladi. Chunki u narsa sarafanli marketing yoqadi. Agar uni reklama qilsangiz, sarafanli marketing o'chadi. Sarafanli marketing nima degani? Og'izdan og'izga reklama bo'ladigan narsa. Singapurga borib kelgan bola kamida 100 ta bolani aytib chiqadi. Shotga bor, shotga bor, shotga bor, shotga bor, shotga bor. Men borganman, trik reklamani eshitdi. Televizorda beradigan reklamadan ko'ra og'izdan aytilgan reklama kuchli hisoblanadi. Isbotlab beraymi? Tasavvur qilinglik, siz
کولدریکس کوری آتوبس کولدریکس کوری آتوبس رکلام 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 شما ولش کولدریکس کردیس کولدریکس زور لیگیشان خاصال خلیس همه یا رکلام قمت نخ ارتاق شما نقل جانی شما نقل بالیش شرم قل ابتدی کیتوز ابتدی کیتوز دیس چی لیگیس کرد قلیس خنده دار ارتاق از تنشیس خوش نیست خا کیتوز ابتدی کیتوم هم منم کیتوم کیتوز تو تریمولوگن است کیتوز نمیک کیتوز مدارم مختصر شما لگش که شو شما لب قلدم یکی چی هم شما لب قلدم شنگ نم مختصر کولدریکس هم مختصر کولدریکس هم اینجاست سه گریپ خود تالسن یکی تلو خود تالسن اونگه نمیسه لارلش ترسن شون ارلش تر بیرسه یارد تا شوات بیده دوزه تود سن شون اقیین داد باستم اما شون اقلدم شون زور بود بارسته کولدریکس تیب کی گنس برای نمیر کولدریکس تیب کلم اقیین میلیون لی صرف لاب کلیب گریپ خود بلا نمیسه براری نیست چونکی سیزگی شیرگیز خواست شون اقدد ورد اف ماوس جدو قد تغشلید تلیزر، بانر، اینترنت، ریکلام، فلایر نمه اونگه بس کلام مید اون ارسانه سیز تلیزر در ریکلام اخ پوسیز، بانر در ریکلام اخ پوسیز، قطع در ریکلام اخ پوسیز او چه ده؟ اشون داغم همه یاده ایتاد تکو من ایتم دیم اقلا من دید ایت مید پرسته تک ایت مید چقدر ایتلمگم بسه او ایتاد، صرفانی مارکتینگ کتابو بار اون ارسانه اخ چخسیز، صرفانی مارکتینگ نه هیچکم بلمی دیگه نرسانه ایچ نو حقلی دیگه نرسه تیغو بارده آدم ده هیچکم شون ارسانه بلمی دیم من شون ارسانه ایتسم ده من شون دیتش حقلید و مثل ایت مید من شون چون ریکلام اقلا مید و شنوی چون او خود سوچ مید کینگز صرفان مارکتینگ اصلا ده انگلیس دلی ده رست دلی که کچه رلگن طلب بالله از بیچه که کچه رلگن کتاب نامه ده؟ کی میده؟ یعنی ازدم کتاب؟ یزمین نام باید تکور ستاری؟ من ابو کتاب کی میکم آتا؟ اندی سر نویست اندی سر نویست بویم تخمینه 10-15 یلی تجربه سنی هست چکن کاروش صرفانی مارکتینگ قچان یاقش کری قچان اوچرش کری شنو قایده لر خلاص بونه بیمالا فلی بوست دنم باشقا دنم تاب سیلی بولد امازون دنم تاب سیلی بولد فقط اوز بیچه سن تاب پا میسیلد تورس قیین چونکی اوز بیچه ان اوزمز ترجیمه قیمز اوزمز چون ساتو رکلامه کتمه کتلیگه قنده بولش کریک odamlar mana shu narsani bo'laklarga bo'lib chiqmagan. Bo'laklarga bo'lib chiqish kerak. Oxiri gruppa bo'lish kerak. Gruppadan oldin to'lov bo'ladi, undan oldin birga bir promni, undan oldin administrator, undan oldin call, undan oldin reklama. Ko'pchilik mana bundan boshlaydi. Reklama qiladi-da, shunga qarab odamlar bilan gaplashadi, shunga qarab gruppa ochadi. Unaqa bo'lmaydi. Sizlar gruppa ochasizlar birinchi. Qog'ozda bo'lsa ham, dars jadvalda bo'lsa ham. Men mana bu seshanba payshanbaga soat 4 dan 6 gacha 13 yoshdan 23 yoshgacha bo'lgan general english ni o'rganmoqchi bo'lganlarni o'zbek gruppasini ochaman ingliz tilini o'rganish uchun deysizlar-da. Shunga moslab dars planini tuzasizlar, shunga moslab demo darsdan tayyorlaysizlar, shunga moslab administrator tayyorlaysizlar, shunga moslab telefon tayyorlaysizlar, shunga moslab keyin faqat shuni reklama qilasizlar. Ingliz tili seshanba payshanbashanbi soat 4 dan 6 gacha general english uchun o'zbek gruppaga deb. Faqat shu kunni so'rab, faqat shunga qo'ng'iroq bo'ladi, faqat shu tuk-tuk-tuk-tuk-tuk keladi, gruppa turib qoladi. A odatda nima bo'ladi? Tarix, ingliz tili, matematika, fizika. Telefon bo'lganda, anu kimga javob berish ham bilmaydi. Tarix so'rasmi, fizika so'rasmi, ingliz so'rasmi, matematika so'rasmi, bunaqa gruppamiz, bunaqa vaqtimiz yo'q. Vot. Reklama ochmanga tushib ketdi. Bitta kunning, bitta vaqtining, bitta gruppasining, bitta soatining, bitta tili olinadi. Shu reklama qilinadi, shuni yig'iladi. Buni reklamani kuch tugagandan keyin keyingi gruppani reklama qilinadi, keyin qilinadi. Agar planirovka bilan yig'moqchi bo'lsangiz. Agar shunaqa qilmasangiz, kimni yig'moqchisizlar? Qanaqa yig'moqchisizlar? Qaytki gruppa ochi, fizika 3 ta odam so'rayapti, 2 ta odam matematika so'rayapti, 3 ta odam ingliz so'rayapti, 5 ta odam rus tilini so'rayapti. Gruppalar ochib beshagansiz. Xona yetmaydi. Hammasini hisoblasangiz, 7900 bor. Rasmo. Mana muammo qatta. Gruppacha vaqtni aniqlaygach ketdi. Mana muammo qatta. Shunda siz faqat bitta fan, bitta kun, bitta yo'nalish, bitta narsa bo'lsa, 36 soatda ichida bog'lanishga ulgurib, probniga ham qo'sha olasiz, chunki siz probningni hisobga olib turib reklama qilgansiz. Uje tayyor, telefon qo'yasiz, bugun kela olasiz, ertaga kela olasiz, erning kela olasiz, mana shunaqa so'raydi. Bu hafta vaqtimiz yo'q edi, siz spiskga yozib qo'yamanda, keyingi hafta ochilganda telefon qilsam maylimmi deb so'ramaydi administrator o'shanda. Xuladi bola bo'lmasam. Shunaqa bo'lmaydimi uchun sentrilarda? Shunaqa bo'ladi. Chunki reklamani berib tashlaydi. Rasmo bunaqa bo'lmaydi.
Именной реклама беріледі. Именной заказ қалынады. Заказ қылып толдырасыз группес. Мана шунда ашығыз алчы болады. International рекламасына қарасаңыз, азыр реклама ham қылмайды, шунда ажызданасыз көп. Алдын 3 жыл, 4 жыл алдыңғы рекламаларға қарасаңыз, вторник, четверг, суббота сағат 16-дан 18-гәчә элементри группасы деп реклама қылған. 3-4 жыл алдын. Азыр деялы реклама қылмайды. Азыр просто оқытушылар хақында видео шығарып қояды. Bu çıkarıp koyadı, bu çıkarıp koyadı. Çünkü ajdan dedi, 300 soru koşturup dedi. Kaç soru okuyacağım da kemaya koyarsa bu telefonu çakırıp okuyup koyuyordu. Bu oldu. Bu işe sok yok koyuyordu. Bu işe sok yok koyuyordu. Grupu açıp töldürmeydi. O tölüp bu ne? 3000 soru okuyucu. Bu işe sok yok koyuyordu. Filal açıp attı. Dajmaniyem çakırdı. Okey kelin işleriyle. Neç bir aile alasız. Hem önce aile olsa topama. Sizga mana buncha oylik bersam, birga ishlaymizmi? Mana bu joyni upravlashingiz bo'lasizmi? Mana upravlashchi bo'lib ko'rdim-da. Charchadi. Yo, men qo'ying dedim. Berayotgan oyligingiz yaxshi, hamma stabilni, o'shani masteriman, hammasini bilaman, tushundim. U siz ham kuchlisiz, men ham kuchliman, nima qilishimiz bilamiz, bir xilga ishlaymiz, lekin upravlashchi bo'lgim kelmayapti. To'g'risi charchadim. Men o'sha uyda yotkim kelyapti. Mana shunaqa qolib qoldim onda. Sizlar ham shunaqa qolib qolasizlar. Kimning dollardan ko'proq pul topishni boshlasanglar, uydan chiqmasdan turib, mana shunaqa qolib qolasizlar. Behazil aytaman, shunaqa qolib qoladi. He, men anaqa uchun emas, mana o'zingizlar uchun namuna aytaylik. 2000 dollardan ko'p kim pul topadi mana shunda, bormi? Siz, bir, yana 2000 dollardan ko'p kim qarzga kiradi? Ha, endi. 2000 dollar topib olsalar, 2 ta odam qo'l ko'tardi, mana 3 ta odam qo'l ko'tarsin, 5 ta odam qo'l ko'tarsin. Endi oyiga 4 marta ko'chaga chiqib 2000 dollardan ko'p pul topadiganlar qo'lini ko'tarsin. Oyiga 4 marta dona ko'chaga chiqadi va oyiga 2000 dollardan ko'p pul topadi. Qo'lingizni ko'tara olasizmi? Biznes shunaqa bo'ladi. Ko'chaga chiqmaysizlar, uylarda o'tirasizlar. Ha, men nima haqida gapiryapman? Biznes haqida gapiryapman. Boy aytdim. Boshqalarning uchirin sentrida ishlash bor. O'zingiz uchun sentrizni ishlash bor. Biznes egasi bo'lish bor. Bular ishlaydi, bular ishlaydi. Siz xolisiz chorvoda, xolisiz tog'da, xolisiz uyda, xolisiz kelesda yurasiz. Lekin oyiga 2000 dan ko'p topasiz. Mana shu narsa ishlaydi. Toshkent hududida ishlayapti, ishlamaganda men ishlamayotgan bo'lardi. Nimaga men 4 marta ko'chaga chiqaman hozir? Savol. Nega 4 marta ko'chaga chiqaman, bilasizmi? Yo'q, mashaqa kelaman. Ertalab boradigan Bodomzorga boradigan uchinchi sentrim bor, u yerdan ham do'l ham bor. O'zi o'tganimga boraman, do'l ham bor. Ularning o'zi aslida mana bunaqa narsada. Yo'q, mana bunaqa narsada Bodomzorda uchinchi sentr bor, tichmaydigan. U yerda o'zi aslida men aytganman, 10 tadan kam bo'lsa o'quvchiman, u dars o'tmayman deganman-da, birinchi boshda. Keyin oxiri chiqib, bu bo'ldi, do'lga kirdim, pulga keladigan bo'ldi. Ularni ishchilarni kvalifikatsiyasini ko'tarish uchun har haftada bir dars o'tib berish majburiyatini oldim shu do'lani evaziga. Onlayn ham qarab yuraman. I haftada 1-2 soat yoki 3 soat ularga sarflashim kerak. Men borishim majburiy. Men aytdim, ma'muriyiz o'rgan bo'ldi, buningiz o'rgan bo'ldi. Men ushbu ularni onlayn boshqara olmayman. Endi bu narsa kursam qilib qo'yayim, 2-3 ta odam kelsin, bekor o'tirmay bu yerda dedim. Lekin borib o'tirishim kerak men. O'zi anaqam bo'yicha. Keyin hozir 3 ta odam bo'lsa ham o'qiyapti. Men qarayotganim ham yo'q edi. 3 ta odam bormi, yo'qmi? Men o'zim naridan do'lam bor. Lekin 3 ta odam bilan ham o'tirman, gaplashay. Qani, bunaqami, bunaqami, sentrizni nima bo'ldi, bunaqa qildingiz, bunaqa qildingiz, kulib o'tirishdi. O'shandan ikkitasi 3-chisi ham yo'q. Xullas, oyiga siz uzoq bilan 4 marta ko'chaga chiqing, bir haftada bir. Lekin 2000 dollardan ko'p pul topishni boshlang. Shunday qilishim uchun nima qilish kerak? Sistemalashtirish kerak. Ishlar sizga bog'liq bo'lmasin. Ishlash sistemaga bog'liq bo'lsa, siz faqat sistemani tekshirib turing. Mana bu narsa ishlasin. Ishlagandan keyin sizga pul olib keladi. Va nagruzka berayotganda har doim ishchilarga ham, o'quvchilarga ham, boshqalarga ham mana bu ketma-ketlikda berasiz nagruzka. Boya telefon qilganimizda men pulni so'rayman, nagruzkani so'rayman, taxminan 100-300 nagruzkani so'rayman. Ya'ni menga tushyapti-da bo'ynimga og'irlik. Pul to'lashim kerak degan. Birinchi marta gaplashyapsizmi kim bilan bo'lsa ham? Kam nagruzka berasiz. Ikkinchi marta ko'proq nagruzka berasiz. Uchinchi marta ko'proq, to'rtinchisi ko'proq. Pul haqida birinchi marta gaplashayotganingizda gapirish xato.
Agar o'yerim bo'lsa, siz bilan 3-chi yoki 4-chi kasaningiz to'qnashishingizni keyin pul haqida gapirasiz. Shuning uchun men sizga pullar haqida aytmadim bo'yi. Siz qachon kelishingizni aytdim. Ya'ni ertaga yoki bugun soat 5 yarimda, 4 yarimda telefon qilsam maylimi deb 2-chi boyaga og'irlik uchun ruxsat oldim, xolos. Unda olsam, keyin kelishlar, keltiraman. Kelgandan keyin ko'rsataman, ko'rgandan gaplashtiraman, gaplashing, kirgizaman, pul to'lataman. Ana, ishlaydigan jonlar ham bor, skriptda. 10 tadan 2-tasiga bas kela olmaysiz. 100 tadan 20 tasiga bas kela olmaysiz. Bu normal holat. Lekin 80 tasida ishlaydi. O'zi odatda teskarisi ishlaydi. 3M centerga 100 ta qo'ng'iroq bo'lsa, nimagadir o'tib 300 ta odam keladi. 80 ta emas. Chunki strategiya noto'g'ri tuzilgan. Va har doim siz biror bir narsa bilan gaplashyapsizmi, klient bilan gaplashyapsizmi, dars o'tayapsizmi, 3M centeringizda o'qituvchilar dars o'tayotdimi, mana bu kriteriyaga amal qilish kerak. Shundan 85% razvlekatelniy bo'lsin, 10% nauchniy bo'lsin, 5% motivatsion bo'lsin. Sizlar o'chim sentrida ingliz tili bo'yicha fan bo'lsa, ingliz tilini o'rganish uchun qancha vaqt sarflaysizlar 2 soatdan? Kamida 1 soat 50 minut sarflaysizlar, kamida. To'g'ri, hammasi ingliz tilini o'rganish kerak, lekin u razvlekatelniy bo'lish kerak. Razvlekatelniy nima degani? Ustozlar kriteriyasi bo'yicha agar hamma narsaga amal qilinsa, 1-qator, 2-qator, 3-qator, 4-qator o'zi dars razvlekatelniy bo'lib ketadi. Shuning evazidan o'quvchiga yoqadi narsa. Qanaqadir ilmiy darsda o'tirmayman emas. Maza qo'yman deb o'yladi, lekin o'shani evazidan o'rganib ham ketadi. Shunchaki uni to'g'ri kriteriyalashtirish kerak. Tushunali? Ana endi kimda qanday savol bor? 5 minut savollarga ajratamiz. Ha. Chiqmaslikdanmi? Ko'chaga chiqmaslikdan? Eski navklarimni qo'shib aytganimdanmi yoki navkim bor va ishni noldan boshlaganimmi? Noldan boshlaganman. O'tgan yil noyabrda. O'tgan yil 30-oktyabrda boshladim. Mana qanaqa bo'ldi. 10-oktyabrgacha bitta ishxonada ishlab berdim. Oyligimni oldim. Sifra haqida gapiraman, 4,5 ming oyligimni oldim o'shanda va sanatoriyaga ketdim dam olgan. Dam oldim, yarim oy. O'tdan keldim, uyimga keldim-da, уже 25-26 oktyabrlar edi. 30 oktyabrgacha yana dam oldim. 30 oktyabr kuni noqaralimda, xo'sh, menga endi pul kerak. Faqat ko'chaga chiqqim kelmayapti, chunki ko'chaga chiqsam charchab qolaman. To'g'risini aytaman, yuragim orqali qoladi nuqul. Nafas yetmaydi, tushunmayman o'zim. Xullas, ko'chaga chiqmasam kerak, kam chiqishim kerak. Shuni yo'lga qo'yaman dedim-da, o'tgan yil noyabrdan boshladim. Sistemalashtirish boshladim. Bir yil aylanib keldi. Doimlanib keldi. Noyabr keldi. Oktyabr oyidagi pulimni hisoblab ko'rdim. 1000 dollar chista rasxatim bor ekan. Oylik ketadi, unga ketadi, bunga ketadi, to'y qilganman, xarajat qilganman. 1000 dollar chista rasxat qilganman. Mundan sanasam 1000 dollar kupyura ham qo'lim turibdi. Ha, demak oyiga 2000 topotgan ekanman, to'rmatga ko'chaga chiqib. Deb tushunib oldim. Qisa bo'ladimi? Qisa bo'ladi. Qana qilishni aytib bering. Oddiy. Uchim center tishlay to'g'rimi? Offline'dan pul topmoqchilar to'g'rimi? To'g'ri, bu gap ko'pchilik yoqmaydi, lekin sekin onlinega o'tish boshlaydi. Bo'l, pulni ko'payib ketadi. Men demoqchiman. Mana shu kursni men onlayn ham o'taman-da. Offline mana kelyapman, lekin onlayn ham o'taman. Offline o'tilganda endi biznes joy egasi reklama qilgan odam, masalan, reklamalarni men qilmagan, buyoq kelgan, men qanaqa kelib qolganlarini bilmayman hozir bu yerga. Sizlarni kimdir reklama qilgan, kimdir gaplashgan, kimdir olib kelgan, kimdir mana shu joy arendasini to'layapti. Shu joyga ham arenda to'laydi kimdir? Men emas. Lekin shu odam masalan o'qish boshlansa, kurs boshlansa pulni yarmini o'ziga oladi, yarmini menga beradi deylik. Lekin onlaynda hamma sizga qoladi. Mana qarasa, offline uchun centerda ishlasangiz 70% xarajat, 30% foyda. Onlaynda shuni teskarisiz. 70% foyda, 30% xarajat. Sekin onlaynga o'tsanglar, masalan 300 so'm topayotgan bo'lsanglar, endi 700 so'm topish boshlaysizlar. Tushundinglar? Hozir masalan 5 million topib yurgan bo'lsanglar, shunda 15 millionga chiqib qoladi, o'zingiz ham bilmaysizlar.
Online shunaq. Zamon online kelyapti. Yana bir savol, online o'qishni offline o'qish kerakmi? Hozir mana siz online bo'lyapti. Ha. Nimaga? Onlinega shu narsa rezultat berish kerakligini ko'rsatishingiz uchun va shu narsalar jarayon bo'yotganini ko'rsatishingiz uchun mana video olish kerak, rasmga olish kerak, marketing qoidasidan kelib chiqib, живой odamlarni ko'rish kerak onlinechilar. Dars o'tilyapti, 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 lekin kimdir o'qiyaptimi, o'qimayaptimi, hammani bizda 20 ta odam o'qiyapti, tushu aldayaptimi, aldamayaptimi, bilib bo'lmaydi. Qancha vaqt bo'lishi kerak? Nima? Men o'ylashimcha har kvartalda 4 oyda bitta. 4 oy bo'ladimi kvartal? 3 oy bo'ladi, 3 oy. Har 3 oyda bitta. Men o'ylashimcha shunaqa. Har kvartalda ko'rish yaxshi deb hisoblayman. Va onlaynni yo'lga qo'yib olishingiz uchun offline kerak. Chunki mana bunaqa narsada qayiq bor-ku. Chap eshikka, o'ng eshikka, chap eshikka, o'ng eshikka. Hammasini faqat bittani aylantirsangiz, aylanib joyingizda qolib ketasiz. Hozir hamma offline qotgan bo'lsangiz, faqat joyingizda aylanib yuribsizlar. Onlayn ko'chaga chiqmasligingizni imkonini beradi. Offline onlaynni yurishini imkonini beradi. Onlayn offlayndan buncha qilinglar, onlayndan buncha qilinglar. To'g'ri, bir kunda bo'lib qolmaydi. To'g'ri, u narsani qilish qiyin, lekin shu narsani men dars mobaynida ko'rsataman, o'rgataman. Ha, aytgancha. Siz bu yerga chiqing. Aqo o'tiribsiz? Siz. Chiqing, Shohirxo'ya. Men o'zi siz mana shu og'ani chaqiraman deb o'tirdim. Masha aka bizda qancha oldin o'qidingiz? Avgustda. O'ta avgustda o'qiganlar. To'g'risi gaplashib olmaganman, bugun kelishlarini ham bilmayman. Prosta chesni so'raymiz. Kurs o'qilishdan oldin va kurs o'qilishidan keyingi o'zgarish bo'ldimi? Bir, o'zgarish bo'lgan bo'lsa qanday o'zgarish bo'ldi? Ikki, eng pik ko'rsatkichingiz nimaga olib kelib qoldi? Uch. Yo'q, nima edi? O'zingizni tanishtiring birinchi, tanishtirishdan boshlang. Men bu odamni shaxsan chaqirmaganman. Kelib qolganlarni xursand bo'ldim. Ey, baraka toping dedim. Bir ana o'zingiz haqingizda gapirib bering deb. Ha, men aytmoqchiman, kursni tugatsa o'zi nimadir bo'ladimi, bo'lmaydimi, men bilmayman. Balki hozir meni yomonlab tashlashlari ham mumkin. Men shunda chiqarib qo'ydim, lekin men prosta so'rayapman. Chunki kurs kimga ishonganim uchun chiqaryapman. Yo'nalishi zarafat texnika hozirgi kundagi IT'ga bog'liq. Masalan, maktab o'quvchilarini hozirgi kunda asosiy auditoriyamiz maktab o'quvchilarini dasturlashda zarafat texnikani o'rganishga yo'naltirilgan. Ya'ni O'zbekistonda yangi yo'nalish, zarki asosiy auditoriyada angliz tili bo'lsa, bizda mana boshqacharoq, marketing strategiya, umuman reklama hammasi boshqacharoq. Yuga aholiga kursi o'tkazishdan oldin umumiyatda biz 3-sentabr fevralda boshladik. Joylashuv joyimiz o'zgarib turdi. Oliy ta'lim nomidan hozir birinchi ochgan joyimiz o'sha edi. Bundan oldin o'sha avgustgacha prosta Nike kompaniyasi o'zini nima qilyapti? Shior just do it. Hech qanaqa biznesga chiqarib bo'lmagan, hech qanaqa marketing, hech narsa bo'lmagan. Prosta biz universitetda ustozimiz bor, Abdul Karim degan, sherikimiz kishi bilan u kishi bizga zarafat texnikani o'rgatgan, yoshligimizda o'zimiz sohaga qiziqqanman, shu yo'nalishda universitetda ham o'qiyman, shu trans sohasi o'rgatgan bizga, sekin to'garak sifatida boshlaganmiz universitetda, to'garak keyin qiziquvchilar ko'paygan, chunki bu soha yangi soha, buni talabgor borgan sari oshib boryapti. Keyin universitetda to'garak qildik, universitetda bizga shart sharoitlar yaratib berdi, ko'p o'rgangandan keyin уже haligi biz biznesmen sifatida ko'rish xohlab boshladik o'zimizni. Lekin hech qanaqa bilimimiz yo'q. Joylarni oldik, Windows'dan joylar oldik, arendasi. Traktor qilyapmiz, tutganini raqib topdik. Boshladik uni. Keyin hech qanaqa na marketing strategiya bor, na odamlar bilan ishlash degan narsa bor. Reklama qanaqa qilish kerak bilmaymiz. Xullas, shunchaki boshladik. Boshida aholiga kelganda aytib bergandim, har qanday yangi ochilgan chetin center 6 oy boshdagi 4-5 oy faqat o'sish bo'ladi deganlar. Tepaga chiqqanim. Chunki normal kutilgan bo'ladi unga. Baribir nima bo'lganda ham qayerda bitta yangi bitta zarar yangi bitta chetin center ochilsa, nimaga bo'lsa qiziq keladi. Shunchaki. Prosta kelib ko'radiganlar ko'p bo'ladi. Chunki kiyim-kechak do'koni ochilsa ham, boshqa narsa ochilsa ham,
Xuddi shunaqa bo'ladi dedi. 4-5 oy faqat o'sishi bo'ladi dedi. Xuddi shunaqa bo'ldi bizda ham. O'quvchilarimiz soni ancha ko'paydi. Misol uchun o'sha joydagi auditoriyaga nisbatan larmanlik oldi. Keyin bizning 4-5 oy emas, tajriba 3 oygacha shunaqa bo'ldi. Keyin taq-taq-taq-taq tushib ketdi. Misol uchun rezultat bunaqa yaxshi bo'lmadi, atkazlar, vazrajeniya dedik-ku, e'tirozlar ko'payib boshladi, xodimlarimiz ishdan ketishni boshladi, xullas, mana shunaqa narsalar boshladi. Vashi tupikka tiqilib qolgandim, yil oylar, keyin nima qilib bo'lsa ham shuni o'rganishni kerak deb yurgandim, keyin axloqchiga reklamasi ko'rib qoldim. Kanalda bor edi avvalda, keyin shunga keldim, hamma savollar va problemalar borki, spiska, problema spiskasi, hammasini javob kelyapti, ketmagan. Mana misol uchun hozir umumiy prezentatsiya, umumiy ko'rinishida tashqaridan qaraganda, hammasi ichiga kirdik-da biz 2 oy, 8 oy davomida. Axloqchiga aytganday, bu 2 oylik dars ichida birdaniga hal bo'lib qoladigan narsalar. Chunki o'zim hozir ham tajribada ko'rib kelyapman. Misol uchun oddiy darsni ham skript bilan o'tish kerak-da. Ya'ni axloqchiga o'rgatganda darsda savolni o'quvchilar emas, savolni o'qituvchi berish kerak. Mana misol uchun bugungi dars ingliz tilida present continuous bo'ladigan bo'lsa, kechagi darsda present simple o'tirgan bo'lsa, bugungi dars yangi, lekin bugungi dars haqidagi mana tushunchalar o'quvchilarga tushib bo'lish kerak. Ya'ni bir qadam oldinda. I kirish kerakda biz o'zimizga savol berish kerak. Nima darsda o'rganamiz? Present continuous. Davom narsani lekin o'qituvchi so'rash kerak, o'quvchilar javob berish kerak dedi-da. O'shanda biz u yoqda tekshirib ko'rdik. Haqiqatan ham mana o'quvchilar keyin aktiv bo'lishni boshlaganda, universitetdagi men yo'qlamoqchi emasman, universitetdagi ko'p dars sistemalari faqat o'qituvchi gapirishi va o'quvchilar eshitishiga asoslanganda va ko'p uchun sentrlar ham xuddi shunga asoslangan. Doskada o'qituvchi darsni aytib ketaveradi, o'quvchilar eshitib ketaveradi. Shunaqa narsalar o'rgatdi. Keyin reklamani qanaqa qilishdi, sekin-sekin hammasini ikki oy davomida ko'rdik va shuni hozirda ham qo'llab boryapmiz. Rezultatga keladigan bo'lsak, bizni sohamiz yangi bo'lgani uchun va ko'p ashibkalarimiz bo'ldi. Birinchi eng katta xatomizdan bittasi biznesda 4 ta P bor, 4 P. Birinchisi nima edi? Produkt, keyingisi promotion, keyingisi price, keyingisi platform, ya'ni mahsulot, keyin reklama, reklamadan keyin misol uchun narx va oxirgisi joylashuv. Bizda uchalasi ham normalniy deb o'ylayman, 4-chi eng katta xatomiz joyda xato tanlaganmiz. Axloqchi degan narsa kelganidan keyin shu narsani bildik. Bizni joyimiz, bizni atrofimizdagi odamlar zamonaviy narsani o'rganishni xohlaydigan odamlar soni kamaganda. Ya'ni biz soha robototexnika. Ota-onalar meni farzandim kelajakda zamonaviy narsani o'rgansin deb fikrlaydigan kamaga. Axloqchi degan narsa kelganidan keyin oliy marketing reklamalar o'rganib turgan shu haligi kirtayapman o'sha narsani, baribir maddachi ko'p kelmayapti. Keyin yana o'zlarim axloqchiga so'rasam, keyin joy eng katta problema. Rebranding qildik. Nomimiz avval boshqacha edi. UIT'ni nolingandan endi biz asosiy oldimizdagi oliy kompaniyani oliy maqsad bo'ladi-ku. Oliy maqsadimizga mos nom, lekin haligi klientlar eshitganda bizni hech qanaqa robototexnikaligini sezmasdi. Shunga keyin rebranding qildim dedi. Shundan keyin logotipni ham, stilni ham hamma narsasini o'zgartirdik. Shundan keyin hozir misol uchun kimdir transformer desa, misol uchun mana aka Samarqandda men tanishim bo'ladi. Bir kun Samarqandda uchrashdikda shunday kanalga kiring dedim. Bitta qaradi, vuh dedi birdaniga. Endi o'sha kuni men просто men esimda qolib ketdi, agar o'z listada yo'qmi, bormi yo'q bilmayman. Vuh dedi birdan bitta qaradi. Vuh zo'r nomlar sizlar dedi. Ushbu bundan keyin men sezib boshladim-da, transformers degan nom haligi robototexnika uchun haligi plus kompaniyaning nomi o'sha faoliyatni ifodalash kerak. O'shanda haligi brend logotip kompaniyani oldinga tortarkan-da. Biz avval UIT'ni oldinga tortganmiz. Biz robototexnika, robototexnika. UIT nima ekan desa, robototexnika deydi. Keyin faqat UIT degan bizda o'qiydiganlar bo'lgan keyin. Transformers deganda baribir robot hayolga keladi-da, katta biz tekshirib ko'rdik. Mana shunaqa juda ko'p narsalar oldik. Ya'ni skript bilan hozir administratsiya borgan sar skript bilan ishlayapti. O'zimiz ishlayapti. Men hozir aytayman, ideal deb, chunki ideal bo'lmaydi. Aqobajaga ham aytgan. Hozir biz tajribada endi ko'ryapmiz, skript bilan ishlayapti. Darslarimiz уже savol tarzida o'tyapti. Darslarimiz уже
qiziqarli bo'lyapti. Undan keyin kengayishimiz joyda hozir o'zgartiryapmiz. O'sha sentr tarafda joy masalasini hal qilyapmiz. Undan keyingi yana narsa aynan Ahlaxo'jaga aytgan marketing produkt. Onlayn dars yaptik-ku, 1 minutlik Instagramga mos kelish uchun, Telegramga mos kelish uchun 1 minutlik videolar tayyorlanglar. O'sha narsalarni 80-20 degan narsa bor edi. 80% piar, 20% sotuv degan qoida bor. Ya'ni piar bu sizni transformerligingizni bilmasdan shunchaki siz mahsulotingizni nima deydi? Shunchaki ko'rish kerak. Misol uchun biz soha rahmatlaydigan bo'lsa, nimadir yasagani bir o'rgatadigan video qo'yishimiz kerak. 8 ta, 2 tasi kelinglar bugun dars ochiladi degan. O'shanaqa narsani yo'lga qo'yib boshladik, uju yo'lda ketyapti. I plan Управляющий планы больше, а вот то, что у Шанака нас планы отсюда, уже юлы китерцы. Ахахожа эти кино, куда у нас бриды, пол, системный клан зенитанс, деген, осан нарсе мазаяны, системный план. Осан нарсе мазаяны. Хазар укучи нарсе ван? Я шу системный план, что на кинце. Шу? Синтябрь. Синтябрь. Инды, шу, o'quvchilar soni bu asosiy izdan ham biz asosiy emas, hozir qisqartirib tashladik. Avval 7 ta xonada 150 ta o'qiyotgan bo'lsa, hozir 2 ta xonada 120 ta o'qiyapti. Keyin bu yoqda Chilonzorda filial ochganmiz. Stadion bor-ku. Mirzo Ulug'bek metroda. Ha. O'sha filialimiz bor. Keyin hozir franshizani ustida ishlayapmiz. Ana bu statusi baland bo'lgan uchun sentrlar bor-ku, angliski bo'yicha. Hozir mana Cambridge bor. Bu akalar sochib chetimizga kirib bor. Bu kishilar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yamiz hozir. Bizdagi bor narsa produktda bizda robot texnika sohasi bo'yicha o'zbekcha darsimiz bor. Boshqa joyda o'zbekcha yo'q. Keyingisi o'qituvchi kadrlarimiz bor. Robot texnika o'rganish uchun kerak bo'lgan konstruksiyalar bo'ladi-da, o'shanaqa narsalar bor. Biz franshiza qilyapmiz, mana shunaqa kadrlar ta'minlaymiz, darsimiz beramiz, konstruksiyamiz beramiz deb boryapmiz. Buni sochib mana shunaqa status balandlarga ular qabul qilyapti. Chunki statusi yuqori bo'lgan chet sentrlarga yangilik kerak. Ya'ni misol uchun angliski bo'yicha zo'r, Cambridge zo'r ketayotgan bo'lsa, endi bizda robotik texnika ham bor deydigan gap kerak-da. Biz o'shanaqa taklifni berishni boshlaymiz. Ya'ni ish strukturamiz просто chet sentr ochmas, franshiza bilan ishlash. McDonald's sistemasiga o'xshagan. O'sha bo'yicha ishlayapmiz hozir. Bu savolni ko'zimiz yetadigan o'sha 150 ta 7 ta xonada bo'ladigan bo'lsa, 2 ta xonada ham 150 ta o'qitsa bo'larkan-da misol uchun. Ya'ni boya Ahmadjonga aytdik-ku, grafik bo'yicha oldin xonani vaqtni belgilada, keyin reklamani ber dedi. Avval Ahmadjonga aytayotgandek, robot texnika deyardik, maktab bolasi ham kelardi, student ham kelardi. Aralashib ketardi. Meni vaqtim soat 3 da deydi bittasi, meni vaqtim soat 1 da deydi. Hammasi kelavering deyarlikda 1 deb boshlaydi. Hammasi 5 ta 6 ta nima birdan bo'lib ketib qoldi-da. Keyin o'quvchilar soni endi 7 ta xonaga 250 taqsimlanib qoldi. Hozir aynan bitta vaqt belgilanadi, ochadi. Demoqchi bo'lganim, 7 ta xonada 400-500 tagacha o'quvchi o'qitish imkoniyati bormi? Biz bunga ishonamiz. И shu yo'lda ketyapmiz hozir. Ebay, Playlist'da xatomiz bo'lgani uchun, ya'ni sentrdan joy olishyapmiz, narxni yuqori ko'tarishimizga sabab bo'ladi. Bizning hududimiz hozir 350 mingdan o'tamiz, bu Beruniyda 350 ming so'm bizning hududda, mana o'sha hududdagi aholi uchun qimmat qilinadigan bo'lsa, biz Chilonzorda hozir 600 mingdan o'tyapmiz. 600 ming so'mga yechim qimmat demayapti-da. Shu. Ana savol bor, bir savol bor. Agar savolga javob topmagan bo'lsa, COVID 15 mingdan Bunlar sakınlar sizge şaka çarptaydı o gün. Ama yani Ahmet'e gelen derste olmuş yaptım bu. Çünkü bitti ilk aylık derste, sakısı derste, bir tanesi erişip alış, ben ona kabuğumu ettim bu sonra hemen. Hazır bana, maç presentasyon biz gelin görsetken, hazır görüp yine yayın gibi alındım. Çünkü o şapette bir quiz başka çapıyken, hazır bir quiz üçü yine başka. Yine başka hatta şu quiz. Ha, yine okşiyatım var. Sebebi Ahmoqxo'ja 8-9 yillik tajribasini biz 2 oyda o'rganib olmaymiz, to'g'rimi? Keyin Ahmoqxo'jaga boshlaganim, keyin biz uchun sentrda ishlang, 4,5 ming dollar bergan, 3 oyda ko'tarib berganman deganki, to'g'rimi? Xuddi shunaqa qilib ishlang, desa, yo'q, o'sha yerda o'qishga ishlayman deyapti-da. Demak, biz o'rganib olishimiz kerak. O'rganib olish 8 ta dars o'rganib olmaymiz ki, baribir. Qayta bo'lsa ham, baribir har safar yangi bilim olaveramiz-da. Shuning uchun
shuni o'qishni men tavsiya qilaman. Agar kimdir, men hech qanday reklama emas, men aytayotgan narsa hojaga men chaqirgan yo'q. Prosta avlod 21 da kanalda Instagramda bordim, bepul ekan dedim. Yana bugun nimadir olib keting deb keldim. Haqiqatan aytganda oldilar, eng qolganlarga tavsiya qilaman shu. Xo'p. Instagram o'quv markazida probni dars o'tganingizda, men probnidan kichkina namunachasini mana qo'ymoqchiman. Kichkina elementlar demoqchiman, namunalar. Probni dars o'tganlar har doim nima turib berib yuboradi. Qo'liga nima turib berib yuboradi? Ushiga. Yoki internetda ushiga. Ya'ni hozir men qo'liga qanaqadir taqqa-taqqa narsalar taqqa chiqishi mumkin, baribir qog'ozlar, flyerlar, balovatlar hammasi qatorida. Yoki hozir eng yaxshi usul chiqqan Toshkentda Telegramda guruhga qilib ularga foydasi tegadigan 5-6 ma'lumot joylab qo'yasiz. Ularni hammani o'sha qo'shasiz va har kuni masalan 1 oy davomida yangi yaxshi narsa ma'lumot tashab turasiz. Ular sizda hali o'qiydimi? O'qimaydimi? Farqi yo'q. Tashab boraverasiz. Shuni evazidan qoladigan bo'lsa qoladi, chiqadigan chiqadi, lekin qolishi mumkin edi masalan 4 ta. Qolishi boshlaydi 14 ta. Tushundinglar taktika. Ekran hozir prosta ikkita o'qib qo'ygan, duplikat qilish kerak. O'ylashimcha. Va hozir Telegram guruhda sazatib qo'yilgan, sizlar shuna yozinglar. Taqdimotga yozing, to'rtta qilib ham ko'rib tursin. Ikkita qilib ham ko'rib tursin, shu bir qilib. Va bir guruhdagi qo'shilinglar. Sizlar ham qo'shilinglar, qo'shilgan ham ko'rib. Mana shuni yozinglar, taqdimotga. Guruhdagi qo'shilib qolasizlar. Ichida 5 ta dona video turibdi. Ikkitasiga tekst turibdi. Kimlarga bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Va ertadan boshlab har kuni foydali ma'lumotlar tashish boshlanadi, o'tgan. Ya'ni uchirish sentrlarida bo'ladigan risklar, uchirish sentrlarida bo'ladigan holatlar bo'yicha, joylab olish bo'yicha, bir kishi o'zi kitib o'zini, ya'ni o'z qo'shilib turib, 16-16. Demak, bir oy davomida xudo xohlasa, balki 2 hafta davomida, balki 10 kun davomida uchirish sentrlarida bo'ladigan holatlar haqida o'tgan audio tashkil, svejiy yozib tashkil, qattandir kopirtib olgan, olgan, chiqarib qo'ygan emas. Nima kerak? Yangi uchirish sentri ochayotganingizda joyda muammo bo'lib qolishi mumkin, o'qituvchida muammo bo'lib qolishi mumkin, ishchida muammo bo'lib qolishi mumkin. Ko'pchilik uchirish sentri ochish tomonidan ko'p xatolar qilib qo'yadi, strategik katta xatolar qilib qo'yadi, u kamida 1-2 yil orqasidan qo'lib yuradi. O'sha joydan to'liq bo'lib qolishi, ishchida boshqacha xatolar bo'lib qolishi, o'shalar bo'yicha har kuni obrazlashish boshlanadi. Sizlar shu guruhda uchirish sentri bo'yicha nima savollaringiz bo'lsa, bemalol so'rab ko'rishingiz mumkin. Keyin bir oydan kelganda link beraman, balki bir haftadan keyin uchirish sentrchilarni alohida guruhga o'tkazish uchun. 200 odam bor. Va NTM assotsiatsiyasi guruhi bor, u yerda uchirish sentrlarining assotsiatsiyasi tuzilgan. 50 odam bor, buni sizga ssilkasini beraman, undan keyin. Men u yerga o'tishim uchun nima kerak? Siz bitta yuz bo'lsangiz bitta kuch, lekin birga bir 11-da bu. Boshqa uchirish sentrlarida oddiy yurgan narsa siz uchun bitta muammo bo'layotgan bo'lishi mumkin. Shunaqa hal qilish bilmaydi. Mana shuni hal qiladigan kontakt bormi, kim hal qilib beradi deb kontakt so'rasangiz, bitta berish. Shunaqa bir-birini ish bitib ketadi. 2016 yildan beri biz shunaqa ishlaymiz, muammoga tezroq yechim topish uchun. Va sizlarning ham shunaqa ishlashingizni xohlaymiz. Tushunarli? Sistematik ishlatganda nafaqat o'zingiz yaxshi ishlashingiz kerak, balki boshqalarga tayyor bo'lgan kontaktlar, odamlar, yordamlarni olishingiz mumkin. Kimdir kimgadir kontakt bersa, chiqib kelmaydi bo'lmaydi-ku. Chunki bilim shunaqa narsa-da. Mana, sizlarda bitta shikoyat bor, menda bitta shikoyat bor, sizlar menga shikoyat bermanglar, menda ikkita shikoyat, sizlarda yo'q. Yoki teskarisi, menda yo'q, sizlarda ikkita shikoyat. Bilim bunaqa emas, kontakt bunaqa emas. Sizlarda bitta kontakt bor, menda bitta kontakt bor. Sizlar menga berdinglar, menda ikkita kontakt bo'ldi, sizda bitta bo'ldi. Men ham boshqa o'zimnikini berdim, sizlarda ikkita. Sizlarda ham ikkita kontakt, sizlarda menda ham ikkita kontakt. Sizlarda ham ikkita yaxshi narsa, menda ham ikkita yaxshi narsa. Bilim shunaqa narsa, informatsiya shunaqa. Shu narsani o'zaro almashishni o'rganishimiz kerak. To'g'ri bu degan uchun siz borsa kim tashlashingiz. Lekin berishingiz mumkin bo'lgan ma'lumotni bir-biringizga berib, bir-biringiz bilan ko'tarishingiz mumkin. Tushunarli bu guruh bilmagan. Bir oy davomida balki har kun tashlamasman, balki 3 kunda bir tashlab, balki qarab, lekin berib boraman. Endi kurs o'zi qanday bo'ladi? Kurs bir haftada bir 8 hafta bo'ladi. Bu degani 2 oy.
Her yakşamba, bugün sabah neçide başlayacağımız şunaka vakti, neçide tükatacağımız şunaka vakti, bu işi becereştirdik. Lekin asıl bir unakamız, 5 de hafta yok, 5 emez, 2'den 4 gece. Yani, 2'den 4 gece moncellengen. Neme kere buradın izbire? Black note, rüçke ve sabır. Neme geç sabır? Ders bu tezgür biterdi. Sizinle bir yerine bir vesifalarımız bu. Bir hafta doğumunda çıkış gereği bugün vesifalı yok değil. Masalan, hamma kuchini sarflab olgan odam 80% qilib oldi-da. Sal kamroq sarflagan odam 10-15% qilib oldi. Bilib qo'yinglar, mendan hech narsa o'rganib ketmaysizlar, lekin o'rganadigan narsalaring yo'nalishini olib ketasizlar. Mana shu yo'nalishni 1 yil davomida hazm qilib, chem sentrimizga migrat qildirsak, moslashtirsak, keyin rezultatni ko'rasizlar. Mayib-mayib 2 oy zo'r ketasiz, 3 oy zo'r ketasizlar. Lekin hozirdan 2-3 oy ichida o'sha rezultatni boshini sezish boshlaysizlar, lekin bir yildan keyin yaxshisizlar. Agar vazifalarni o'z vaqtida to'g'ri doim bajarsak. Demak, kurs keyingi hafta soat 14:00 boshlanadi. Men tashkiliy masalalar, to'lov-polov bilan mashg'ullanaman. Va hozir kim bilan gaplashib qanaqa qilib qo'ygan bo'lsangiz, o'sha bilan gaplashasizlar. To'g'risida, unisiga mening aloqam yo'q. Ula mana chaqirishdi, o't bering deshdi. O'zimiz odam yig'ish qaramiz deshdi. Mana keldilar, o'tdimlar, ketdilar. Men faqat bu yerda dars o'tadigan va sizlarni prodvijeniya bilan shug'ullanaman. Voy, 2 oy dars o'tdingiz, shun bilan bo'ldimi? Xayrmi? Bir yil biz uni prodvijeniyani o'zimizga qiladigan bo'lsak, qanaqa qilamiz o'zimiz degan joyida mana biz qo'shimchasini qo'yganmiz. Ya'ni 2 oy sizlar bilan yuz-yuz dars bo'ladi, har yakshanba soat 2 da 4 gacha. Telegramda guruhimiz bo'ladi, Telegramda kanalimiz bo'ladi. Kanal egasiga tashlash uchun guruhga gaplashish uchun bir yil darsni boshlangandan keyin bir yil davomida sizlarda prodvijeniya. Ya'ni uchernik sentringizda qanaqadir muammo bo'libdi, guruhda so'raysiz, lichkada so'raysiz, muammoni qo'limizdan kelgancha yo'lini ko'rsatamiz yetishdi. Bir yil. Aslida ko'cha narxi aytib qo'yay, aslida prodvijeniyaga yordam berish kak spetsialist narxida soat bo'yi 50 dollar ishlaydi. Tushunasizmi? Sizlar bir yilda agar o'rtacha aytaylik 20 soat ishlab qo'yinglar bir yilda 20 soatlik vaqtim ketsin bitta odamga 1000 dollar pul ketdi deganida 1000 dollarlik ketayotgan vaqtni mana shu kursni evazidan sovg'a qilib bonusni berib qo'yaman tushunarli istagan odamlardan so'rashingiz mumkin soatiga 50 dollar to'lab oldinda o'tirib gaplashishadi o'sha yerda sentr sohasi bo'yicha men bilan oziq-ovqat boshqa haqida gaplashmayman chunki uchernik sentr sohasi bo'yicha qanchadan beri ishlab yurgan va birovlarga yordam berishga tayyor bo'lgan mutaxassislar juda kam borlar o'zib tushishdi juda kam sizga ochiq oydan mana haqiqiy to'g'ri bo'ladi deb aytadiganlar iloji boricha siz joylashuvingizga qarab sizga mana o'ziga ta'sir qilib berganini aytadi ozginchasini o'ziga ta'sir qilmasligi kerak qolganini aytmaydi tushunasizlar demak 2 oy 100-100 1 yil onlaynda, telegramda, bemalolda, bemalolda, ichimizda. I общий o'rta assotsiatsiyaga o'tamiz ingliz, uchinchi sentrlarni, uchinchi sentrlarni o'tkazib o'tamiz. Shunda birga bir 11 sinergiya paydo bo'ladi. Kuch kattalashadi. Anaqa bir yildan beri ko'tarib qolayotgan narsa, yoki 5 yildan beri, 3 yildan beri keyingi 6 oyda mashina ko'tariladi. U agar ko'tarilmagan bo'lganda, mana bunaqa ketayotgan bo'lmasdi. Har bitta qadamni o'rtacha 3 yil sinergiya. Har bitta aytayotgan gapimni, har bitta narsani, oddiy so'zlarni osmondan olib gapirmayman. Kamida 3 yil sinaganman, deb 4, 5, 6, 7 yilgacha sinaganman. Bunga qo'shilib oldinglarmi? Taqdimot guruhiga. Savollar bormi? Ha, siz savol uchun chetlardan gaplashganda, server sistemalar, qanaqa sistemalar masalan berasiz? Masalan, endi men uchun chetlardan dars bermayman. Men aloqam yo'q-da, prosta bir aytishman, kim mana so'rayapti. Tushundim. Rustam aka, ana keldi, okey. Sizlar nima edi? Bas, 3 kishi bo'lib kelishdi. To'g'ri savolim edi. Ular bilan ishlayapman. To'g'risi, ular CRM programmalar guruhi emas, bor. Ularniki faqat o'quv markazi uchun ko'proq ular Rossiyada o'zi qilinganda, bu yerda kooperativ qilib, bu yerda qilyapti-da, agitatsiya qilyapti. Ularda eng katta muammolardan bittasini hozir biz to'g'rilattirdik. Nima ekan, masalan, dars, lekin bir soatdan o'zi aslida to'g'ri dars reja bo'yicha, masalan, to'lovlar qilingan. Masalan,
yo'qlanadi, boshqasida yo'q bo'lmasa darsga kelmay qolsa, unga masalan abituriyent bizlar faoliyatimiz abituriyent bo'lganligi uchun masalan 12 ta dars bo'ladi, orada bola 2 ta 3 ta kelmasa bu qiziqtirmaydi. U bola pul to'lashi kerak, o'quvchi oyligini to'liq olishi kerak. O'shanda joy bu programma javob bera olmaydi. Chunki orada minus tushsa, o'sha aplikatsiyaga embed tushadigan bo'lsa, bolani to'lovi ham kamayadi. Eng kamida o'sha aplikatsiyaga qilish kerak degan joylarni biz to'g'rilattirdik deyapti hozirgi kunda. Departamentga keldi. Ular endi Rossiya ular programmasi o'quv rejada siz aytganday 72 soatmi? 72 soatga bo'lganlar, 72 soatga turlari mashg'ulot qilinadigan, lekin bizlarda gap ochig'i o'quv reja bo'yicha oliy ta'lim vazirliklari, shariyat bizning o'quv markazlari bu darajaga kelishguncha ancha bo'ldi, albatta bor. Chunki masalan sizlar ham ingliz tilida bo'lsak, masalan siz masalan 10 ta guruh, bitta guruhda 10 ta bola yig'rasizda, menimcha endi ha shamollash, boshqa sabablar bo'yicha-ku mayli u qolsa, lekin atayin kelmaydiganlar bor, turli bahonalar bilan yana alohida o'tib bermaysiz-ku. O'shalarga programmani juda kamchilik tomonlari bor ekan, nomerlarini beraman, muammo yo'q. Men hozir bo'lsa ikkita filialimda ikkita CRM sistemani yo'lga qo'ydim. Endi hozir to'g'risi ikkinchisini yaqinda boshladik, hali uni o'rganyapmiz. Bittasi onlayn, bittasi offlayn. Chunki gaplochiqi onlayndan bor plus tomonlari ko'p, minus tomonlari undan ham ko'p. Offlaynda ham xuddi shunday. Endi ikkita filialimni ikkita CRM sistemada ishlatib ko'ramanda. Keyinchalik keyingi yildan ikkita bilan tanlab olish mumkin, balkim darsga ketishim ham mumkin shu sohada, to'g'risi hozir bilmayman. Rasxod jihatidan onlayn programma rossiyskiy yo'llarni tavsiya qilyapti, masalan 80 ming so'mdan boshlanadi o'quvchi soniga qarab. Offlaynni men to'lig'ini sotib oldim, keyin ustanovka qilib ketdi. Bittada 3 million so'm to'ladim. Ustanovka qilib boshlanishi 1 kun 2 kun kelib o'rgatib ketdi. Endi qanday ishlaydi, darsga keyin ishlab ko'rsak bo'ladi. Hali men to'liq o'zim xohlagan narsalarni ko'ra olganim yo'q, lekin o'rganyapmiz. To'g'risi bu oson bo'lmaydi. Mana shu muammo. Mana shu muammo manda, ya'ni mos tushadigan uchinchi sinflarga nasto hammasiga javob beradigan hali topolmadim. Bizda xuddi hali topolmadim. Balki bor, balki nimasidan jim yurganim shu odam. Lekin topolmadim. Lekin eng yaqin kelganlari mana shu ishlab topganlar. Ya'ni offlayn o'tganlar mancha optsion degan odamlar bor. Yassi, shunami sizlar? Xullas. Men ham shu joyga qol avval bir keluvdi, keyin yaqinda yana chaqirtirib oldim. Samadaga edi, u kishi ADS-ni bazasini o'zgartirib offline versiya qilgan. Narga online versiya u Yova. Yova o'z degan Yova degan programma. Xullas, nasto javob berilgan hali yo'qmi deb o'ylayman. Eng yaqini o'sha Yova bilan o'sha Samad akaniki yaqin kelyapti hozir. Lekin uni yana takomillashtirish kerak. O'zingiz tuzib chiqib, belgilab qo'yasiz degan ma'no so'radingiz. O'zingiz chiqib, sistema edi bu. Lekin ma'lumotlarni bitta-bitta qilib, chetkizib chizib bersam? Chizib bersam, bu IT tarafining birdaniga analizini bergan ma'no so'radingiz. Siz bo'ldi, sistema zaylandi. Savol uchmadim. IT programma yasash uchun men buni qanday bo'lish kerakligini chekchojini aytsam, to'g'rimi? Tezasini bersam, shu tezasini bersam, Yo'q, men bo'lsa sizda bor deb tushundim-da, men bo'lsa hozir sinovlarni gaplashayotganim uchun sizga masalan kelsa, gaplashmas, o'zingizning brendingga qilasiz. Yo'q. Platforma yo'qmi? IT platforma yo'q, bularni olgan boshqa yo'qsa gapirib, o'zingizdan boshqa sohalar uchun nimalar bor-ku, bor-da. Shu bo'yicha so'radim. Yo'q, men u darajaga chiqqanim. To'g'risi, platformam yo'q, shaxsiyim yo'q. O'shaning uchun mana bu, mana bu, mana bularni foydalanish mumkin, foydalanish mumkin deb tavsiya beraman. Atak o'zimning shaxsiy platformam yo'q, lekin shaxsiy platformani platforma emas. Arzon variantini yasashni metodi Excel jadval ko'rinishida tavsiya qilaman, boshligini ko'rsatishim uchun. Chunki endi 59 bor odam oyiga $50 CRM sistemasi o'rnatishga borlay oladi-ku. Mana shuning uchun
Excel variantini ko'rinishini tavsiya bera olaman. Mana qanaqa punktlar bo'lish kerak. Excel bo'lsa deb emas. Punktlarni tavsiya bera olaman. Uni hozir Excelda ko'ringlar, keyin seriyaga kirgizasizlar. Sizga savol bor. Ekstra savol bor. Seriyaga bo'yicha savol bor. Xo'p. Seriyada bu o'quvchilarning shaxsiy ma'lumotlari yozuvchi natijalari Hozir ayniqsa o'sha Yovadagilar rossiyski programmada deyarli hamma ma'lumotlar kiritsa bo'ladi, hattoki ota-onasini tug'ilgan kunlari bo'yicha boshqa ma'lumotlar deyarli hamma narsasi bor. Faqat ozgina qimmatligini aytmasa. Ya'ni har odam biladigan misol uchun test o'tkazsa, har bir narsalar yozib qo'yilmaydi, saqlab turadi. Bor, bor. U deyarli nima taklif qilsa, keyin ular o'shanga qarab programmani o'zgartirib ham beryapti. Masalan, biz ayniqsa kecha sentyabr o'rtasidan tanishib kelib yo'l qo'yishni boshlagan bo'lsak, oktyabrni mana oxirlarigacha to'g'risi asablarimiz buzilib, o'zi atkaz qilish darajasigacha bordi. Keyin chunki ko'p narsasini o'zgartirdik. Ular xohlamaydi, chunki mehnat qilib qo'ygan boshqa maktabda oxir tushuntirib, masalan, oddiygina super kontraktga kirgan bola noyabrdan o'qishga boryapti, hech qachon noyabr yilidan biroz to'lamaydi. Biz oliy ta'lim yo'qsa maktab, kollejlar, dastur bo'ladi. Ishlaydi faqat davomat bo'yicha bir oylik keldi, o'shani o'quv markazidan talab qilish deyarli noo'rin narsa. Masalan, yo'qlamaga borib taqaladi, mablag'ga borib taqaladi. Hali to'g'risi hali sinov muddatida o'qiraman. Endi bir yil sinab ko'raman, bir yil endi hozir yordamchilarim o'rgandi, endi o'zim o'rganishim kerak, chunki ulardan o'sha savollarni to'g'risi hozirgi ikki oy davomida ayni ish ko'paytirib, men ulgurmadim bunga. Yordamchilarim o'rganib, endi o'zim o'rganib yetarli savollarga javob ololsam, keyin darsga ikki oyda birov bilan ishlayman. Balki ular ham ishlaman. Yaxshi. Kimdadir savollar bor? Agar savollar bo'lmasa, shu joyda yakunlaysak, chunki mana bundan keyingi ishlar bor. Chunki bir hafta bilan ko'chib chiqaman, shu paytda bitib chiqmasam. E'tiboringiz uchun rahmat aytaman. Sabringiz uchun rahmat aytaman. Agar men o'zingizga shuni aytib qo'ymoqchiman. Uchinchi sinfda sohasida ketaman desangiz, uchinchi sinf sohasida ishlayman, ochaman, yozaman desangiz, Toshkent hududida sistemasiz ishlayotgan uchinchi sinflarni 3 yil ichida sistema bilan ishlayotgan uchinchi sinflar yanchib tashlaydi. Shunga tayyor turing. 3 yil qoldi, 3 yildan keyin dosh bera olmay qoladi. Yanchib tashlaydi degani nima degani? 50 ta 60 ta o'qib turadi. Arasini ko'tarib oxirga yotib ketadi. Bana mahallenin içinde 40 da uçtu. Çünkü başlanıyor, bana sistemasız çilavut geldiler, programansı yakışmasına nakı çoğu attı. Kopeyken sabıda anında bu tarzı kutarıp attı, gigantla yokuşma yaptı diyor. Yani çıktı şimdi, şu narsak ya hazır tarihini nasıl? Bir yıl doğumda, ikinci yıl çıkıp alıp, üçüncü yıl için hengi denk taşıyacağız. Ya ki, ucun başka saatte götü götürüşke tarihini. Şöyle. Olur, olur. Değil, değil. Ne sarahlarla, uzun sarahlarla, arkadaşın da siz kurtulursunuz. Albatta. Onlayn deyil ochib bor. Bu narsani alohida hozir tushuntiraman. Xullas, keyin o'zi shu narsani yetish uchun ham offlaynda dars qilmaganlar har holda bir yilda onlaynda dars qiladi deb shuncha Telegram gruppa kanal qilib qo'ydim. Bir yil provizioni turish uchun qila olmagan narsasini keyin yetkazib qo'ysin deb evasiz. Tushunadi? Savol bormi? Savol bo'lmasa e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salom.